Toshkentdamiz. 2021-yilning ilk kunlari. O'zbekiston Oliy Majlisi Senat raisi Tanzila Narbaeva bilan muloqotdamiz. Bugungi siyosat, pandemiya, iqtisodiy vaziyat, korrupsiyaga qarshi kurash, matbuot erkinligi, prezident saylovlari, barchasi muhokamada. Tanzila Kamalovna, juda ham xursandman sizni oradan 1 yil o'tib Toshkentda ko'rib turganimdan. Oson bo'lmadi bu yil. To'g'ri. Bu yil hammaga qiyin bo'ldi. Juda ham o'tgan yil, lekin o'sha o'tgan yilning kayfiyatida hali ham dunyo umuman olib qaraydigan bo'lsak, albatta mana Washingtondan Toshkentga kelar ekanman, sezdim hali sayohat qilish juda ham qiyin. Dunyo yopiq, ehtiyotkorlik hamma yerda. Lekin O'zbekistonga kelganimda pandemiya tugagandek ko'rindi menga. Mana hozir bir necha haftadan beri shu yerdaman, faqat Toshkentda, balki boshqa joylarda ham, viloyatlarda ham ko'rdim. Odamlar ancha yengil nafas ola boshladi. Tugadimi pandemiya sizningcha? Endi Nobahorxon, birinchidan xush kelibsiz O'zbekistonga. Sizni ko'rganimizdan doim xursand bo'lamiz. Darrov savol tashladim. Chunki sizni kelganingiz u nafaqat mas'ullar bilan, vazirlik yoki boshqa idoralarda faollar bilan intervyu olishdan tashqari, siz ham O'zbekistonga juda ko'p foyda keltirasiz. Chunki kerakli bo'lgan mutaxassislar bilan suhbat qilasiz, bilim tajriba almashasiz. Shuning uchun biz uchun juda ham sizni tashrifingiz foydali. Shuning uchun tez-tez O'zbekistonga kelib turishingizni harakat qilamiz. Aytib o'tmoqchiman. Harakat qilamiz. Endi hozirgi savolingizga keladigan bo'lsak, pandemiya davom etyapti. U hamma davlatlar kabi O'zbekiston uchun ham pandemiya o'sha birinchi dastlab 2020-yil 16-mart kuni birinchi kasallik bizda ro'yxatdan o'tkazilgandan boshlab bizda pandemiya e'lon qilingan va hozirgi kunga qadar pandemiya o'sha ayrim karantin choralari davom etyapti, lekin umuman hayot to'xtab qolgani yo'q. Bir kun ham hech qaysi bir tarmoqda, iqtisodiyot deymizmi, ijtimoiy sohami yoki bo'lmasam odamlar hayotida hech qanday bir sohada hayot to'xtab qolgani yo'q. Hayot jadal rivojlanyapti. Shuning uchun odamlarimiz menimcha hozir bu pandemiyadagi o'sha ayrim cheklovlardan tegishli xulosalarini qilib, o'zlari uchun ayrim qoidalarni ichiga jo qilib olib, ko'ngliga menimcha qandaydir davlat tomonidan qilinayotgan sa'y harakatlarini ham, tibbiyot tomonidan berilayotgan yordamlarni ham, mana shularni hammasini ishonch hosil qilib, menimcha qandaydir ko'nglida bir xotirjamlik bor bo'lsa kerak. Lekin ehtiyotkorlik choralarini baribir har bir inson, har bir oila ko'rib boryapti. Bu mavzu O'zbekistonda har kunlik mavzu. Mana O'zbekistonga kelib hozir ko'rayotgan bo'lsangiz, televiziya orqali baribir har kuni tibbiyot xodimlari tomonidan, soha, boshqa yo'nalishdagi soha xodimlari tomonidan shu pandemiya munosabati bilan ogohlantirishlar, turli ko'rsatuvlar, turli o'sha cheklovlar to'g'risidagi ma'lumotlar berib borilyapti. Televiziya, radio, ijtimoiy tarmoqlar orqali odamlarimiz bir-bir bilan suhbatlar davomida ham mana shu menimcha bu mavzu doimiy bo'lsa kerak bu yil ham. Chunki buni hali ko'ryapsiz, boshqa davlatlarda hali juda ham keng rivojlanib boryapti bu kasallik. Qattiq ketyapti, ayniqsa g'arbda. Vaksina endi bu yog'iga, hammaning og'zida vaksina, mana Qo'shma Shtatlarda vaksina jarayonlari boshlandi. Har oy o'nlab million odam emlanadi deyshapti, lekin O'zbekistonda hozirgacha bilganlarimga asoslanib o'ylayapman, hali emlanishga ancha bor, to'g'rimi bu mamlakatda? Endi O'zbekistonda o'sha kundan boshlab to mana shu yilda oxiriga qadar 82 trillion so'mdan ortiqroq mablag' sarflandi. Bu 8 milliard dollardan ortiqroq. Mana shu yo'nalish qanaqa yo'nalishlarga deydigan bo'lsangiz, birinchi navbatda o'sha sog'liqni saqlash tizimini mustahkamlash yo'nalishi, ya'ni bu yerda birinchi navbatda tezkorlik bilan karantin zonalarini tashkil qilish masalasi yoki bo'lmasam tibbiyot shu ashyolari, o'sha asbob uskunalarini sotib olish masalalari, tibbiyot shu dori darmonlarni sotib olish masalalari bo'ladigan bo'lsa, eng asosiysi bizi shifokorlarimizni moddiy ma'naviy qo'llab-quvvatlash ishlari amalga oshirildi. Tibbiyot sohasidagi ham ijobiy taraflarini ham biz o'zimizga bir ko'rdikki, ham kamchiliklarimiz ham yuzaga chiqdi. Hammasi chiqib keldi. Umuman olganda, agar davlat rahbarimiz o'sha 3 yil 4 yildan buyon agar islohotlar qilmaganda edi, agar tibbiyot sohasida, boshqa sohalarda ham islohotlar bo'lmaganda, biz bu kasallikni yengishimiz juda ham qiyin kechardi. Davlatimiz rahbari juda ham katta bir maqsadni qo'ygandilar. Birinchi kundan e'lon qilgandilarki,
biz bu kasallikni yengib o'tganimizdan keyin albatta kuchli, qudratli bo'lib chiqishimiz kerak degandilar. Va bugun biz endi juda qudratli bo'lmasak ham, kuchli bo'lib, qo'rqmaydigan bo'lib, haligi savolingizning birinchi qismi, odamlarimizda xotirjamlik bor-da. Mana shunday bo'lib chiqib keldik. Biz volontyorlik to'g'risida qonun qabul qilganimizda Novoxorxon respublikamizda shu qonun ishlamayotgandek tuyulgan edi o'zimga. Bu volontyorlik harakatini bizi aholimiz tushunyaptimi-ken, ayniqsa yoshlar buni targ'ibotini qilishimiz kerakmi, balki boshqa davlatlarda bir tajribasini o'rganishimiz kerakmi degan fikrlar bilan yurgan edik. Lekin mana shu pandemiya davrida volontyorlik harakati haqiqatdan O'zbekistonda borligini ko'rsatdi. Ya'ni bizi ayniqsa yoshlar chegaralar yopilgan, hududlar o'rtasidagi chegaralar ham yopilgan. Ular bizni shu hududga o'tkizing. Bu hududga o'tkizing, iltimos yordam bering. Biz kam ta'minlangan oilalarga to'plab qo'yganmiz, moddiy yordamlarimiz bor deb. Biz mana shularni o'tkizib, shu yordamlar tashkil qildik. Men aytmoqchimanki, odamlarimizda, ayniqsa yoshlarimizda o'sha saxovat pishalik, odamlar o'zida bo'lmasa ham, o'sha bor odamlardan yig'ib shu yordamlar tashkil qilib, joylarga yetkazishdi va volontyorlik harakati haqiqatdan ham bor ekan. Undan keyin mana davlatimiz tomonidan mahalla va oilani qo'llab-quvvatlash vazirligi qoshida markaz tashkil qilindi. Saxovat va ko'mak degan. Mana shu markazlarda keyin davlat tomonidan byudjetdan shakllantirilgan ana shu oziq-ovqat va boshqa yordamlarda hammasi joylarga yetkazila boshlandi. Bu jarayon mana hozir joylarda davom etyapti. Ya'ni ana shu jamg'armalarni hozir joylarda tashkil qilingan va joylarda mana shunday muhtoj odamlarga kasal bo'lgan, kasal yoki bo'lmasam kam ta'minlangan oilalarga shu yordamlar uyushtirilyapti. Birinchisi o'sha tibbiyot yo'nalishi bo'lsa, ikkinchisi kambag'allikdan xalos qilish masalasi bo'lsa, uchinchisi bizni ishlab chiqarish jarayonlarimiz to'xtab qolmasligi kerak. Birinchi navbatda iqtisodiyotni biz yo'qotib qo'ymasligimiz kerak edi, chunki pandemiyadan keyingi sharoitda mana davlatlar qanday bo'ladi? Albatta avvalgidek bo'lmaydi. Hamma davlatlarda iqtisodiy yo'nalishlari, ijtimoiy yo'nalishlar hammasi o'zing uchun o'lgan degandek, birinchi navbatda o'zini oilasini, o'zini davlatini boqish, o'zini fuqarolariga qilishni xohlaydi. Shuning uchun ham juda ko'p imtiyozlar biznesga berildi. Bu kredit imtiyozlari, bu o'sha shartnomalar bo'yicha bo'ladimi yoki soliq imtiyozlari bo'ladimi, tadbirkorlik bilan shug'ullanayotgan subyektlarga ko'p imtiyozlar saqlab qolinadi. Mana shu yil ham. Chunki pandemiyani hali batamom tugatdik, batamom biz to'g'ri nimaga normal hayotga tushib ketdik deyishimizga hali vaqtli. Endi qiziqda, nafaqat O'zbekistonda, balki boshqa ko'plab davlatlarda ham davlatga nisbatan ishonch, ayniqsa hukumatga nisbatan ishonch past edi. Masalan, AQSh Kongressiga 20% amerikaliklar hurmat va ishonch bilan qaraydi, masalan. Endi O'zbekistonda bunday tadqiqotlar hali hozircha olib borilmayapti. Qiziq bo'ladi agar olib borilsa. Lekin mana bosim ostida hukumatlar anchadan beri e'tibor bermagan sohalarga e'tibor qaratdi. Anchadan beri qilinishi kerak bo'lgan ishlarni tezroq bitirdi. Demak, iroda bo'lsa, siz hozir aytganingizdek g'ayrat bo'lsa qilinar ekan. Men bilasizmi, nimani sezdim? Odamlar hozir qattiqroq harakat qilishyapti. Ya'ni hayot uchun kurash kuchaygan. Chunki bilishadi, ko'p narsaning qadriga yetishgan hozir va muammolarni hal qilishda mening ham rolim bor. Men o'zim harakat qilishim kerak. Siz aytganingizdek, o'zing uchun o'lyetim, harakat qilmasam, demak, murojaat qilishning o'zi bilangina ish bitmaydi degan yondashuv bor. Mana shuni saqlab qolish hozir eng muhim vazifa bo'ladi har holda. Har bir hukumat uchun va har bir davlat uchun, har bir xalq uchun, chunki bu yog'iga endi qiyin bo'ladi va donor davlatlar ham, xalqaro tashkilotlar ham, ayniqsa moliyaviy institutlar ham hozirdan ogohlantirishyapti, kelasi 2-3 yil ko'p narsa kutmanglar bir-biringizdan va bir-birimizdan deb. O'zbekiston hozirgi endi mana o'tgan yili o'sha krizis, inqiroz boshlanayotgan paytda tuzilgan strategiya qay darajada moslashuvchan, qay darajada o'zgarib boryapti? Mana hozir bir misolni aytdingiz, imtiyozlar saqlanib qoladi deb. Endi bu yog'iga vaksinaga moslashish kerak. Ya'ni emlanish bu juda muhim jarayon bo'ladi. To'g'ri. Mana bizning mamlakatimizda ham hozir shu jarayon, demak, ikkita mamlakatdan, Xitoy Respublikasidan hamda Rossiya Federatsiyasidan vaksinalar olib kelingan hamda hozir bizni ixtiyoriy ravishda fuqarolarimiz o'zlaridan o'tkazishyapti. Ya'ni 4 mingdan ortiqroq menimcha fuqarolarimiz hozir sinovdan o'tkazishgan. Mana Xitoy vaksinasini, Rossiyanikini ham o'tkazishyapti shekilli. Men aytmoqchimanki, bu jarayon mana hozir va sinovdan o'tib bo'lgandan keyin albatta birinchi navbatda o'sha bizni nima deydi, xavf guruhidagi fuqarolarimiz bor, yoshi katta fuqarolarimiz, kasalligi bo'lgan fuqarolarimiz yoki ayollar yoki yoshlar, mana shularni birinchi navbatda biz vaksinatsiyalash jarayonlarini albatta boshlaymiz. Albatta bu davlatimiz oldida turgan birinchi vazifa bo'lyaptiki, vaksinani albatta O'zbekiston
Qozog'istonda joriy qilish, vaksinalashtirish ishini olib borish. Bunga davlatimiz tomonidan kerakli mablag'lar ham ajratiladi. Tekin bo'ladimi vaksina? Vaksinani hozircha biz bu masalada, masalan, balkim o'sha ayrim tabaqalarga, ya'ni ehtiyojmand oilalarga balkim tekin bo'lar. Buni hozir ishlash jarayonidamiz. Innovatsion rivojlanish vaziri Ibrohim Abdurahmonov bilan ham gaplashdim va undan ham shuni so'radim va hali bular hammasi endi ishlanyapti dedi vazir. Va majburiy bo'lish bo'lmasligi hali bu ham bu borada ham qaror qilinmagan, to'g'rimi? Yo'q, hali qaror qilinmagan. Bu hozir eksperimentdan o'tsin, undan keyin menimcha o'sha maslahatlashuvlar asosida bu narsalar bir qarorga kelinadi. Lekin majburlash menimcha hech qaysi bir vaksinaga ham majburlash menimcha noto'g'ri bo'lsa kerak, odamda ixtiyoriy hamma narsaga o'zi ixtiyoriy qarorni o'zi qabul qilish kerak deb hisoblayman men o'zim shaxsan. Endi mana Jahon sog'liqni saqlash tashkiloti doirasidagi hamkorlik bor va keyin O'zbekistonning o'zi ikki tomonlama aloqalari bor davlatlar bilan. Qanchalik ochiq bo'ladi O'zbekiston agar biz beg'araz sizga vaksina beramiz desa? Albatta ochiq bo'ladi. Biz masalan o'sha birinchi kundan boshlab, shu pandemiya e'lon qilingan kundan boshlab biz Butunjahon sog'liqni saqlash tashkiloti bilan birga, o'sha Jahon sog'liqni saqlash tashkiloti bilan hamkorlikda biz ularni barcha tavsiyalariga amal qilgan holda o'zimizni strategiyamizni shakllantirdik va ishlarimizni ham tashkil qilyapmiz. Va albatta ular bilan hamkorlikda bu ishlarni tashkil qilamiz. Men yaqinda mana xabaringiz bor, Jeneva shahriga borib keldim. O'sha Jeneva shahrida juda ko'p Birlashgan Millatlar Tashkilotining agentliklarini rahbarlari bilan uchrashdim va Jahon sog'liqni saqlash tashkilotining rahbari bilan ham uchrashdim. Shu jumladan pandemiyaga qarshi kurashishni hamma yo'nalishlarda bizga juda ham yuqori baho berdi. Men bitta narsa, yuqori baholardan har doim juda xursand bo'lib ketmayman o'zim shaxsan. Men o'ylaymanki, siz ham shundaysiz, chunki yaxshi baho odamda albatta bu bosim. Bu bosim. Bundan qaraganda bu odam bir tomondan xursand qiladi. Siz demak to'g'ri yo'ldan ketyapsiz ekan. Chetdan turgan odamlar, ichingizdagi odamlar sizga yaxshi deyish mumkin. Lekin chetda turgan odamlar sizga yaxshi desa, demak chetdan nazar to'g'riroq deb qabul qilasiz. Biz sizdan ko'proq narsa kutishadi. Va lekin ikkinchi tomondan bizning prezidentimiz har doim shu gapni aytadilar. U kechagi kun deydilar. Sen maqtov eshitganing yoki bo'lsam yaxshi natijaga erishganimiz bo'ldi, o'tdi, bu tarix deydilar. Endi bundan buyon qanaqa masalalar qo'yamiz. Dunyo o'zgaryapti, chunki globallashuv jarayonlari, dunyo hammasi boshqa katta vazifalarni qo'yyapti oldimizga. Shuning uchun biz ularga tayyor bo'lishimiz kerak. Shuning uchun biz oldimizga juda ham katta vazifalarni qo'yganmizki, bu maqtovlar yaxshi, lekin bular bilan birgalikda biz o'zimiz oldimizga qo'ygan muammolarimiz, oldimizda turgan muammolar juda ham ko'p. Mana shu muammolarni hal qilib, eng asosiysi odamlarimizni rozi qilish masalasi. Lekin hali odamlar to'liq rozi bo'lishiga hali erta. Hali juda ko'p ishlashimiz kerak. Pandemiyagacha bo'lgan davrda o'tgan yil ayniqsa shu paytda bir narsa yaqqol sezilayotgan edi. O'zbekiston hukumatida kim gapirmasin, reytinglardagi maqomimizni ko'tarishimiz kerak. Maqtanishga nisbatan intilish emas, umuman ijobiy baholanayotganini bayram qilayotgandek tuyulgan edi O'zbekiston. Lekin keyin pandemiya keldi, hamma narsani o'zgartirib yubordi, prioritetlar o'zgardi har holda. Keyin hamma bir kemada ekanligini his qilishni boshladi va mana hozir endi mana odamlarning orasida yurib eshityapman, korrupsiyaga qarshi kurash birlamchi. Qayerda bo'lmasin, pandemiya davrida ham korrupsiya yoyilishdan to'xtamagan. Bu paytda ham odamlar yanada qiynalgan yulg'ichlikdan va ko'p muammolarni aynan poraxo'rlik orqali hal qilishga urinishgan, ya'ni harakatlar, islohotlar davom etdi, lekin muammolar ko'lami ham kengaydi. To'g'rimi? Hozirgi paytda korrupsiyaga qarshi kurash qanchalik real? Chunki mana yangi agentlik ochildi, lekin odamlarning fikrini agar so'raydigan bo'lsak, ko'plar umidsizlik bilan qarashadi. Endi bir agentlik nima deb bera oladi? Bizning azaliy muammomizni hal qilib beradimi deb. Hatto agentlik rahbari bilan gaplashganimda ham sizdan mo'jiza kutishyapti dedim. Chunki yo mo'jiza qilib berish kerak bu agentlik, yoki hech narsa bo'lmaydi degan bir oq va qora ranglarda qarash bordi. Albatta juda ham fikringiz to'g'ri. Agentlik hech qachon o'zi mo'jiza qila olmaydi. U qachon mo'jiza qilishi mumkin? Qachonki atrofidagi tashkilotlar birgalikda ishlaydi. Korrupsiya bu hamma davlatlarda ham bor illat, shu jumladan O'zbekistonda ham. Men bitta narsani juda ham bir xursand bo'lib kuzatamanki, O'zbekistonda korrupsiyaga qarshi kurashish nafaqat o'sha tegishli idoralar tomonidan, rahbarlar tomonidan yoki
bo'lsam, mutaxassislar tomonidan, balki odamlarimiz tomonidan olib borilayotganligiga. Mana hozir kunda kunora ommaviy axborot vositalarida o'qiyapmiz, ijtimoiy tarmoqlarda u yoki bu sohada qanday o'zlashtirish bo'ldi, qanday bir o'g'irlik bo'ldi, boshqa bo'ldi degan masalalar chiqadi va bu fuqarolarimizni ongi o'zgarganligidan, bugungi hayotga boshqacha bir nazar bilan, daxldorlik hissi bilan qarayotganligidan biz xursand bo'layapmiz-da. Mana shu bizga juda ham katta xursandchilikni baxsh etadi. Lekin korrupsiyaga qarshi kurashish bu agentlik, mana masalan, bu agentlik bitta o'zi ishlamaydi deganligimiz sababi Senat darajasiga ko'tarildi. Korrupsiyaga qarshi kurashish milliy komissiyasi Senat rahbariga yuklatilgan. Prezident farmoni bilan va bizning tarkibimizda mana shu kengash tarkibida turli vazirlik, idora, tashkilotlar, shu jumladan fuqarolik jamiyati institutlari ham bizning tarkibimizda bor. Biz hozir bosqichma-bosqich bu ishlarni olib borishga qaror qilganmiz. Birinchi navbatda mavjud qonunlarni o'sha korrupsiyagen holatlari bormi yo'qmi shuni inventarizatsiyadan o'tkazish ishlari hozir ketyapti. Lekin ayrim qonunlarda masalan idoralar manfaatlari turganligini guvohi bo'ldik yoki bo'lmasam kimdir qaysidir lavozimda o'tirgan bo'lsa o'zini manfaati nuqtai nazaridan qandaydir qonunlarga hattoki normalar kiritib olish holatlari ham kuzatilgan. Biz mana shular hammasini tahlil qilyapmiz. Birinchi navbatda o'sha xalqaro standartlarga mos yoki mos emasligini hozir ko'rib chiqyapmiz. Ikkinchidan, yangi qonunlarni qabul qilishda korrupsiyadan korrupsiya antikorrupsion deydi. Korrupsiyadan xoli ekanligiga mana shu korrupsiyadan xoli emasmi? Mana shuni ham ekspertizadan o'tkazilyapti. Bironta qonun hozir qonunchilik palatasiga kirmayapti. Agar shunday ekspertizadan o'tmagan bo'lsa, agar kirgan taqdirda ham Senatga kelganda qaytarilib yuborilyapti bunday qonunlar. Mana shunday bu qonunchilik nuqtai nazaridan. Undan tashqari bu ishni bu komissiya qilyaptimi? Bu komissiya qilyapti. Shu komissiyani boshchiligida bu ishlar hozir bo'lyapti. Bundan tashqari mana hozir yangi qonunlar mana siz suhbatlashgan siz aytishgan bo'lsa kerak, rahbarlarni haligi daromadlarni deklaratsiyadan o'tkazish masalalari va hokim bu hammasi bosqichma-bosqich amalga oshiriladi va eng asosiysi biz hozir korrupsiyaga eng ko'p mansub bo'lgan tarmoqlarni ham aniqlaganmiz. Birinchi navbatda o'sha sog'liqni saqlash vazirligi yoki bo'lmasam oliy ta'lim vazirligi, davlat xaridlari xizmatlariga taalluqli, undan tashqari qurilish sohasi. Mana shu to'rtta sohani biz hozir mana shu yilda o'zida alohida reja qildikki, korrupsiyadan xoli tarmoqlarga aylantirish bo'yicha. Ya'ni hali aytib o'tgan qonunchilikdan tortib to pastdagi o'sha normativ huquqiy hujjati, prikazi bo'ladi, buyruqlari bo'ladi, o'sha tashkilotlari, kadrlar salohiyati bo'ladi. Mana shularni hammasini tahlildan o'tkazib, batamom o'sha tizimlarni raqamlashtirish masalasi, kadrlarni tayinlash masalasi, ya'ni korrupsiyadan xoli tarmoqqa aylantirish bo'yicha hozir katta bir ishlar boshlangan. Mana shu tarmoqlarda biz navbat-manobat mana shunday nima qilamiz. Lekin u degani boshqa tarmoqlar bilan hech kim shug'ullanmaydi degani emas. Boshqa tarmoqlar mana shu bizni tajribamiz, o'rganish tajribamiz qilayotgan yangi mexanizmlarimiz, choralarimiz orqali boshqa tarmoqlar ham o'zida qo'llay boshlaydi buni. Men bugun o'qidim ijtimoiy tarmoqda o'sha moliya vazirligini xizmati e'lon qilganki, qaysi sohalarda ko'proq mana shu korrupsiya holatlariga yo'l qo'yilganligi. O'sha yerda xalq ta'limi vazirligi bor, birinchi o'rinda turibdi. Oliy ta'lim bor, sog'liqni saqlash tizimi bor va hokazo. Mana shu tizimlarda qatorroq shug'ullanish kerak-da. Shuning uchun korrupsiyaga qarshi kurashish O'zbekistonda endi boshlandi. Shuning uchun juda ham ko'p O'zbekistonda hali tanqid qilaverish kerak emas, chunki dastlabki qadamlar qo'yildi-da. Lekin xayrixohlik bor, yuksak xayrixohlik bor. Davlat rahbarining juda ham qattiq topshiriqlari bor bu bo'yicha. Bu bo'yicha juda katta bir energiya, juda katta bir g'ayrat hammaga singdirilgan. Mana shu masala bo'yicha kurashish to'g'risida davlatimiz rahbari tomonidan hammani ongiga singdirilgan bu narsa. Lekin endi kurashish albatta bu to'siqlarsiz bo'lmaydi. Kurashishda albatta xatolar bo'ladi. Buni albatta nima qilamiz? Lekin siz aytib o'tganingizdek hech qaysi bir hali jamiyat to'liq rozi ham bo'lmaydi, to'liq korrupsiyadan xoli ham bo'lmaydi. Shuning uchun baribir men o'ylayman, bu davomiy kurash. Siz hozir reytinglar to'g'risida ham gapirdingiz. Albatta biz reytinglar uchun ham kurashamiz, chunki bilasiz, reytinglar nima uchun kerak bizga? Birinchidan, reytinglarni yaxshilash bu odamlarda hayotini yaxshilash o'zi. Oddiy so'z bilan o'zi jamiyatingizda, mamlakatingizda odamlarda hayotini yaxshi qilib, odamlarga hamma tomonlama sharoitni yaxshi qilib bersangiz, reytinglar o'z-o'zidan ko'tarilaveradi. Baho oshadi. Baho. Ana o'sha xalqaro hamjamiyat ham shunga qarab baho beradi. Baho esa reytinglar esa biz O'zbekistonga investitsiyalar kelishiga, biz O'zbekistonga
yaxshi-yaxshi hamkorlarni O'zbekistonga oqib kelishiga bu yaxshi sharoit yaratadi. Shuning uchun bu korrupsiya bo'yicha ham bizning davlatimizda hali reytinglarda maqtanadigan joyimiz yo'q. Shuning uchun juda katta rejalarimiz bor. Korrupsiyani yengishni yo'lida salmoqli yutuqlarga erishgan. Endi batamom yengan emas, salmoqli yutuqlarga erishgan va sistemani siz aytganingizdek antikorrupsion shaklga keltira olgan mamlakatlar o'rganilganda ikki narsa yaqqol seziladi. Biri tizim, ya'ni siyosiy tizim boshqaruv xalqni ishontira olgan, uning halolligiga. Ikkinchisi tizimning o'zida o'zaro shunday ishonch hosil bo'lgan. Ya'ni manfaatlar to'qnashuvi degan masala hal qilingan. Masalan, senatorlar senatorlarga ishonadi yoki vazirliklar oliy majlisga ishonadi, parlamentga. Mana shu bu jarayon endi davomli va bu juda ham qiyin jarayon, lekin yana bir narsa bo'lgan, u katta bir xavfli qozon ochilgan. Astalik bilan va keyin ba'zi hollarda portlashlar bo'lgan, ya'ni iqtisodiy ijtimoiy portlashlar bo'lgan, katta zararlar ham keltirilgan, chunki agar tizim, sistema, mamlakat uzoq payt korrupsiyaga asoslangan tarzda hayot kechirgan bo'lsa va korrupsiya normallashib ketgan bo'lsa, endi uning buzilishi ham o'ziga xos muammolar tug'dirganda, endi O'zbekistonda ayrim ekspertlar shunday bir taxminlar qilishadi, ya'ni bu qo'zg'alsa agar keskin kurash boshlanishi mumkin manfaatlar uchun va hukumatning tepasidagilar o'zlari qo'rqishlari mumkin bundan aslida, chunki ularning o'zlari qurbon bo'lishlari mumkin mana shu dinamikaga debdi. Bu borada chimas, masalan, siz xavotir olasizmi, biz hozir kavlashni boshlasak, masalan, mana korrupsiyaga qarshi kurash komissiyasi nimalar bo'lishi mumkin degan, ya'ni biz xohlamagan joylarga borib qolishimiz mumkin degan bir biz xohlamagan joyga baribir borishimiz kerak. Borish kerak. Baribir borish kerak, boramiz ham. Hech narsadan qo'rqmaymiz. Masalan, o'sha qandaydir bir masalan, davlatni manfaati uchun ishlamaydigan rahbar, u rahbar bo'lib ishlamasligi kerak. Shuning uchun u ketishi kerak. Hamma tayyor deb o'ylaysizmi? Endi tayyorman deb aytmaydi. Lekin mana daromadlar, mulk, to'g'rimi? Chet eldagi bizneslar, bu yerdagi bizneslar hammasi ochila boshlasa. Endi u mana hozir ko'rayotgan bo'lsangiz, ijtimoiy tarmoqlarda chiqyapti. Har bir vazir shunday ham chiqadi. Vazirlar chiqib aytayaptiki, men qo'rqadigan joyim yo'q, hammasi yaxshi, men bugun ham tayyorman deyapti. Demak, hamma tayyor. Hozirgi mana birin ketin chiqa boshlashdi. Marhamat, bu jarayon normal jarayon hisoblaymiz va albatta kimdir qandaydir talofat ko'rishi ham mumkin. Bundan ham qo'rqmasligimiz kerak. Bu ham hayot. Bu albatta o'zini bahosini hamma olish kerak. Qiziqda mana O'zbekistonda hozir oldinlari aytar edik, siyosat yo'q, bir rahbar bor, u yagona siyosatchi derdik. Hozir siyosatchilar bor O'zbekistonda va ular o'syapti. Mana bir yil oldin gaplashgan odamlarim bugun sal agressivroq, chunki ular media bilan ishlashni boshlagan, media ularni qaysidir darajada tarbiyalayapti, o'zlarini yaxshiroq himoya qilishyapti, bugun o'zlarini yaxshiroq tushuntirishyapti va mana senatorlar orasida ham shu ko'zga tashlanadi. Endi oliy majlisga bilasiz, o'tgan parlament saylovlari bo'lib o'tgandan keyin ham o'zgarishi bir yuqori ishonch bildirilgan. Endi balki bu yog'iga endi erkinlashadi, bu yog'iga mustaqillashadi, bu yog'iga ovozi balandlashadi deb. Qonunchilik palatasi, umuman senat faoliyatiga o'zingiz qanday baho beryapsiz? Xolis. Nimaga erisha olmadi yoki nimaga haqiqatda erishdi shu paytgacha? Nabahorxon, juda ham to'g'ri aytayapsiz. Farq juda ham katta. Oldingi sizni kuzatgan rahbarlaringiz va bugungi rahbarlar o'rtasida. Chunki oldin haqiqatda bitta rahbarni og'ziga hamma qarab turardi. Kim nima shu rahbar nima desa, shu qonun edi. Qonunlar ham chetda qarab turishi mumkin edi-da o'sha paytda. Lekin hozir davlat rahbari tomonidan shunday siyosat yuritilyaptiki, bunga ko'p rahbarlar dastlab moslasha olmadi ham. Anchagina tushuna olmay turdi ham. Davlatimiz rahbari juda ham katta erkinliklar berdilar. O'sha har bir tarmoqqa, har bir vazirlik yoki bo'lmasam o'sha pastdagi hokimliklarga ham juda katta erkin vakolatlar berdilar. Hattoki bitta misol, masalan, oldinlari bironta bir hududda o'zini mablag'i bo'lmas edi. Bir tiyin mablag'i, masalan, o'sha davlat byudjetidan berilgan mablag', keyin o'zidan yig'ilgan mablag' ham to'g'ridan-to'g'ri davlat byudjetiga o'tkazilib yuborilardi. O'zi yiqqan mablag'ini ham o'sha soliqlar hisobidan yiqqan mablag'iga ham o'zi xo'jayin bo'la olmas. Hozir yiqqan mablag'i o'zida qolyapti. Bu dunyo tajribasida juda ham menimcha ko'p mamlakatlarda emas bunday. Davlat rahbari shunday erkinlik, shunday bir mustaqillik berdilarki hududlarga. Ular hozir soliqlardan tushgan hamma mablag'larni o'zlari o'sha infratuzilmani rivojlantirishga, ijtimoiy masalalarni hal qilishga, yangi korxonalar tashkil qilishga, ish o'rinlarini yaratishga bemalol sarflay olyaptilar. Bu
mustaqillik emasmi degis keladi-da. Bu bemalol mana hozir har bir hududga borib ko'ring, hokimlar sizga mablag'ini tin-tinigacha aytib beradi. Qancha mablag' yig'di, qaysi mablag'ini qayerga oldilari unaqa emas edi. Oldilari faqat kutib o'tirishardi ular. Tepadan qancha bizga pul berar ekan u, bir tin ham berilmas edi. Endi men mana bitta misolda aytaman sizga, o'sha paxta yig'im-terimi bo'yicha siz bilan oldin juda ko'p gaplashganmiz. O'sha paxta yig'im-terimida paxtani yetishtirishga ham mablag' berilmas edi, yetarli mablag'. Hattoki o'sha paxtani terib olishga mehnat uchun ham pul berilmas edi. Mehnat uchun pul berilmagandan keyin albatta majburiy mehnatga yo'l qo'yilardi. Shuning uchun ham majburiy mehnat bo'lardi. Shuning uchun ham oyligini tibbiyotdan, ta'limda ishlayotganlar osinda byudjet tashkilotlarida, lekin mehnatini paxta dalasida qilsin deylardi. Tur oylab o'qituvchi paxta dalasida qorayib, u qachon o'zini ustida ishlash kerak, o'qituvchi sifatida metodikasini takomillashtirish kerak, qachon bir bolalarga yaxshi bilim berishni o'ylash kerak. Mutlaqo o'ylamas edi u narsani. Parlamentga keladigan bo'lsak, umuman o'sha parlament bu faqatgina yuqori palata, quyi palata emas, mahalliy kengashlar ham, umuman joylardagi deputatlar ham, bularni ham vakolatlari kengaytirilgan. Hozir mana 25 ta masala bo'yicha mahalliy kengashlar o'zlarini ijro organlar rahbarlarining hisobotlarini eshityapti. Mana siz o'zgargan deganingiz fikringiz juda ham to'g'ri. Juda ko'p rahbarlarni ishda qolish qolmaslik masalasini mahalliy kengashlar taklif bilan chiqyapti. Ayrim hokimlarni ishdan ham ozod qilishyapti hozir taklifiga asosan. Yoki bo'lmasam ijro organlar rahbarlarini ham ishdan ozod qilish to'g'risidagi masalani ko'rib chiqishi vazirlikka yoki katta o'zini viloyat hokimiga berishyapti shu takliflarni. Bu ularni erkinligi, bularni bemalol oldilari nima bo'lardi? Oldilari 4 oyda, 5 oyda bir marta mahalliy kengash deputatlari hokim, bilasiz, kengash raisi hozircha hokim chaqirardi kengashda, qachonki unga kengashda qarori kerak bo'lsa, u yoki bu masala bo'yicha chaqirardi, qo'l ko'tartirib hammaga tasdiqlatib olardi, bo'ldi, shu bilan bo'ldi, ishingiz tamom bo'ldi derdi. Mahalliy kengash deputatlari nimaga yig'ilyapti-yu, nimani muhokama qildi, qanday qaror qildi, ichiga kirmas edi ham. Hozir unaqa emas. Hozir hamma o'sha tuman deymizmi, viloyat deymizmi, o'shini ijtimoiy iqtisodiy rivojlanish, o'sha yerdagi o'shali daftarlarda aytdim-ku, temir daftar, ayollar daftari, yoshlar daftariga kirgan har bir fuqaroga qanday yordam ko'rsatildi, qaysi pullar qayerga ketyapti, hammasini anaqa ular nazoratini olib borishyapti. Lekin men oxirgi yalpi majlisda ozgina tanqid qildim ularni. Aytdimki, sizlar dedim, mahalliy byudjetlarni ayrim hokimlar sarflab bo'lgandan keyin sizlar tasdiqlab beryapsizlar. Bu noto'g'ri dedim. Sizlar sarflashga ruxsat berishingiz kerak. Hokim sizlarga himoya qilish kerak. Qaysi mablag'ni qayerga sarflaydi va uni nazoratini ham siz olib borishingiz kerak degan bir tanqid qildim, chunki ayrim holatlarda bor, bir ikkita mahalliy kengashlarda shunday holatlar. Bu eskilik, o'sha sarqitda aytganimizdek, hali ham bu yangi talablarga tushib keta olmagan mahalliy kengashlarimiz bor. Yuqori palataga keladigan bo'lsak, endi quyi palatani ko'ryapsiz. Bu 5 ta fraksiya bularda faoliyat ko'rsatadi. Ular hozir juda ham faol, qonunlarni ko'rib chiqish jarayoni har kunlik, kundalik. Deputatlar ham juda ham hozir jasur, o'ylagan gapini gapiryapti hozir bemalol. Lekin yuqori palataga keladigan bo'lsak, yuqori palata hozir juda ko'p vakolatlar yuqori palatani nimasiga kiritildi hozir. Birinchi navbatda hozir mana yaqinda qonun qabul qildikki, o'sha mahalliy kengashlarda noto'g'ri qabul qilgan qarorlarini biz bekor qilishimiz mumkin. Ya'ni masalan bir siz noto'g'ri deb hisoblasangiz, biz noto'g'ri odamlar noto'g'ri deb hisoblasa, masalan, ya'ni shikoyatlar tushsa, bironta bir hududda yer berish masalasi, yer ajratish masalasini mahalliy kengashdan bironta bir hokim tasdiqlatib oldi masalan, uni aholi noto'g'ri deb hisobladi yoki bir tadbirkor noto'g'ri deb hisobladi, shu bo'yicha senatga murojaat qiladigan bo'lsa, o'sha qaror qonuniy o'rganib chiqiladi va agar noto'g'ri bo'ladigan bo'lsa, uni bekor qilish vakolati senatga berildi. Yoki bo'lmasam mana chet elda faoliyat ko'rsatayotgan bizni elchilarimiz hisobotlari, ya'ni ular faqatgina elchi bo'lib yurishi kerak emas, elchi bo'lib yoki bo'lmasam qandaydir bir tadbirlarda qatnashib yoki bir ma'ruzalar qilib emas, balki o'sha ishlayotgan davlati bilan O'zbekistonni o'rtasidagi iqtisodiy, ijtimoiy, madaniy, gumanitar aloqalarni mustahkamlash uchun xizmat qilishi kerak. Mana shu ishlarni davlatida qanday bajaryapti? Senatga kelib hisobot beradi. Chunki Senat nima uchun Senatga? Chunki Senat bu hududlar palatasi. Biz 14 ta hududni vakillardan iboratmiz. Shuning uchun bizga kelib hisobot beradi. Biz birinchi navbatda faqat hisobot olish uchun emas, ularni faoliyatiga yordam ham beramiz. Balki bironta bir elchi bir hududda, bir mamlakat o'zi ishlayotgan mamlakatdan juda katta investitsiya, bir qandaydir bir yangi loyiha
qiziqarli loyiha O'zbekiston uchun mutlaqo yangi bir tizim bo'lishi mumkin, olib kelyapti. Lekin joyda, masalan, qandaydir infratuzilma yo'q yoki mas'uliyat yo'q odamlarda, rahbarlarda. Mana shunda biz ularni mas'uliyatga chaqirib, to'g'rilatib berishimiz mumkin bo'ladi. Ya'ni biz o'rtadagi ko'prik vazifasini ham bajaramizda. Shuning uchun aytishim kerak, biz Senatda hozir birinchi navbatda ochiqlik, oshkoralikni men o'zim shu lavozimga kirishganimdan keyin birinchi kundan e'lon qilganman. Yoqadimi, yoqmaydimi? Bizi faoliyatimizda odamlar bexabar, nima qilayotganimizni bilmayapti odamlar. Shuning uchun biz hamma o'zimizni efirlarimizni, ya'ni efirlarimizni deyman, hamma majlislarimizni, yalpi majlislarimiz bilasiz, yalpi majlislarimiz, hamma majlislarimizni jonli efir orqali uzatamiz. Odamlar bilsin, Senat nima ish bilan shug'ullanyapti deb. Mana necha yig'ilish o'tkazgan bo'lsak, hammasi jonli efir televiziya orqali, mana oxirgisi 24-chi kanal orqali ham ketdi. O'z reportda to'liq ketadi, ijtimoiy tarmoqlarda to'liq ketadi. Va jarayonda mana shu odamlarimiz tomonidan har xil fikrlar bildiriladi. Biz masala ko'rib chiqayotganimizda odamlar kommentariyalar yozadi. Mana shu fikrlariga bizga mana bizi matbuot xizmatimiz sekin bizga olib kelib beradi yoki o'zim ko'rib turaman o'sha yerda kuzatib, ana shu kommentariyalarga birdaniga javob ham beramiz. Yoki bo'lmasam, ana shu kommentariyalar asosida biz muammoli masalani shakllantirib, keyingi o'rganishimizga biz asos qilib olamiz. Mana shu butun Senatni ishini rejalashtirishda men asosiy urg'uni odamlarning murojaatiga qaratyapman oxirgi paytda. Men deganim, endi hamma senatorlar, biz doimiy asosda ishlaydigan senatorlar, biz ijtimoiy tarmoqlarda blogerlar, jurnalistlar ko'tarib chiqayotgan odamlarning murojaatlarida aks ettirilayotgan muammoli masalalarni o'rganamizda, shuni senator so'rovi, parlament so'rovi yoki bo'lmasam yalpi majlisga alohida masala sifatida kiritamiz shuni. Bir nechta masalalarni kiritib, mana hozir o'rganishga muvaffaq bo'ldik va hukumatga biz topshiriqlarni yozib yuboramiz va uni nazoratini ham qilamiz. Hukumat biz oldimizda hisobdor. Mana shu yangilik, oldin bunaqa narsa bo'lmas edi. Endi qonunchilik palatasida qachon bunga guvoh bo'lamiz? Qonunchilik palatasida ham hozir bu jarayon boshlandi. Ular ham hozir mana vazirlarning hisobotini eshitishyapti. Olingan ma'lumotlar bilan shunday hisobotini eshitib tarqalmaymiz. Biz katta bir ishchi guruh qilamiz, joyiga chiqib o'rganamiz. O'sha hokim rahbarligida hududdagi bo'layotgan rivojlanish jarayonlari qaysi tarafga o'zgaryapti? Odamlar bilan suhbatlashamiz va uni hammasini keyin o'sha yerda o'zida muhokama qilamiz. Odamlar bilan o'sha yerda mahalliy kengashda muhokama qilamiz. O'tta yo'l xarita qilamiz. U yerda bajarilishi lozim bo'lgan masalalar bo'yicha. Lekin bir xilgi masalalar bo'ladiki, bunda hokimlarda kuchi yetmaydi, ya'ni o'sha hududni vakolatiga kirmaydigan masalalar bo'ladi. Albatta, respublika darajasida aralashuv kerak bo'ladi. Shu masalalarni olib kelib, biz Senat darajasida yalpi majlisda ko'rib chiqamiz va tegishli vazirlarni bog'lab beramiz. Ya'ni tegishli vazirlarga topshiriq beramiz. Mana shu ishni qilish kerak degan va uni nazoratini tashkil qilamiz. Endi qonunchilik palatasi bilan bizi hamkorligimiz juda ham yaxshi. Ular hozir menimcha fraksiyalarda hozir faollashuv yana jarayonlari boshlanyapti. Chunki ular hozir menimcha oldingi yillarda ko'p tanqidlar bo'lardi. Partiyalarda farqi yo'q, bir-biri bilan nima degan. Bu to'g'ri, lekin oxirgi yillarda mana ayniqsa bizi mana saylovimizdan oldingi yillarda partiyalar faollashuvi ancha ko'zga tashlandi. Ular debatlar o'tkazishdi, o'rganishdi. Partiyani g'oyalariga ham odamlarda qiziqish katta paydo bo'lyapti. Mana shu debatlar agar jonli, endi hammasi ham emas, lekin muhim kattaroq bir mavzularda o'sha ommo orasida bahs-munozaraga sabab bo'layotgan masalalar yuzasidan debatlar ham jonli berilsa, bu ham bir oshkoralikning yana bir daragi bo'lar edi. To'g'ri. Hozirgacha bunday emas. Da, to'g'ri. Lekin mana shunga hozir harakatlar bor. Salpal harakatlar bor, men bir ikkitasini ko'rdim. Lekin bunga nafaqat partiyani o'zini yetakchilarini tayyorgarligi ham kerak, partiya faollarini ham, ular ham o'sish jarayonida birdaniga menimcha televizorga chiqarib yuborib, hali bo'lishi menimcha qiyin bo'lsa kerak, lekin ko'zida o'sishadi-da shunda. Lekin bular hozir xalq bilan muloqot tizimi, bilasiz, Nobahorxon, joylardachi o'sha aytgan partiya yetakchilari, odamlar bilan muloqotlar juda ham jonli olib borilyapti. Faqat bu televiziya orqali, radio orqali balkim berilmayotgandi. Lekin joylarda bu muloqotlar juda ham yaxshi, juda ham nima deydi, sermazmun bir olib borilyapti. Mana hozir tasvirlab bergan muhitingizda ish juda ko'pda. Bunday olib qaraganda, masalan, 150 deputat bor va 100 senator bor.
komissiyalar, kengashlar, yana qancha-qancha ish. Bilaman, mahalliy deputatlarga haq to'lamaydi, to'g'rimi? Ular maosh olishmaydi u vazifa uchun. Endi deputatlar doimiy ravishda ishlashadi, lekin senatorlar to'liq Toshkentda emas. Qanday tashkil qilinadi bu narsa? Ya'ni parda ortida shunday bir og'ir muhit bo'lishi kerak, chunki bosim kuchli ishni bajarishga, natijaga erishishga, lekin u ishni qilish uchun qunt kerak, ixlos kerak. Kuch kerak. Vaqt kerak. Eng asosiysi vaqt kerak. Bilaman, mana deputatlarga hozir deputatlar yaxshiroq yashashadi O'zbekistonda. Uylar berilgan. To'g'rimi? To'g'ri. Xizmat uylari. Albatta, hammaning tagida mashina bor, oyliklar oshirilgan. Senatorlar endi kambag'al odamlar emas, oddiy qilib aytadigan bo'lsak. Lekin mana mahalliy deputat kecha bir kishi bilan gaplashayotgan edim, Toshkentdan saylangan. Aytdiki, vaqtim yo'q asosiy vazifalarni bajarishga, chunki boshqa joyda to'liq stavkada ishlayman va qanchalik xohlamay, u men uchun deputatlik hozir prezident emas dedi-da. Bu qiyin, bu yana ham qiyinlashtiradi vaziyatni. Endi shunaqa degan bo'lsa, shu inson sizga, u odam deputatlikdan bemalol voz kechishi mumkin edi, nomzodi ko'rsatilayotganda har bir inson o'zini o'lchash kerakda imkoniyatini. U asosiy ishini qila oladimi yoki bo'lmasam jamoatchilik ishini qiladigan bo'lsa, u asosiy ishi qolib ketadimi? Bular hammasini hisob-kitobini qilib, keyin rozilik berish kerak. Chunki deputatlik ko'ngilli ish emas o'zi. Lekin menimcha mana 150 nafar deputatlar, ularning vaqti ham bor, ularning imkoniyati ham bor. Bular bemalol o'sha o'zlariga yuklatilgan funksional deputatlik vazifalarini bajarishga majbur. Bajaryapti ham. Lekin bizni haqiqatan senatorlarda to'g'ri aytdingiz. Bizda agar 100 nafar senator belgilangan bo'lsa, undan 4 dan 1 qismi doimiy asosda ishlaydigan senator. Toshkentda. Toshkentda kelib ishlaydi, ya'ni 25 nafari Toshkentda ishlashi mumkin, qolganlari hammasi jamoatchilik asosida. Ko'p odamlar o'ylaydiki, "Ha, biz bularni boqiyapmiz, bularga oylik to'layapmiz" deyshadi, lekin ular asosan mana 75 nafari ular asosiy ish joyidan oylik olishadi. Ya'ni kimdir o'qituvchi, kimdir tibbiyot xodimi, kimdir jamoat tashkilotining vakili. Mana shunaqangi, shuning uchun biz 25 nafar ishlaydigan senatorlar hamda bizni albatta senatorlarga ishlaydigan apparat bor. Har bir senatorni o'zini kotibiyati bor, o'zini mutaxassislari bor. Mana shular bilan birgalikda biz mana shu keng ko'lamli vazifalarni amalga oshiryapmiz. Lekin albatta juda ham og'ir, juda ham qiyin. Lekin biz mahalliy kengashlarda kuchiga, salohiyatiga ham tayanamiz. Ya'ni o'sha joylarda ular oilasi bilan, ular o'zini jamoasida mana shu ishlarni qilishga menimcha hech qanaqangi ularga unaqa qiyinchilik tug'dirmaydi. Hali qandaydir bir ishidan nima deydi, voz kechishim kerakdir degan gapni eshitmadik hali. Hammasi roziligini bilamiz. Qandaydir hamma zavqlanib ishlayapti. Bilasizmi, oldingi deputatlarni men ham ko'p kuzatardim. Men ham ko'p yil ishlaganman, lekin bu sohaga mana 1.5 yildan beri kelib ishlayapman. Lekin oldingi deputatlar qandaydir bir nima deydi, endi juda faol deputatlar bo'lgan mustaqillikning birinchi yillarida. Men hammasini unaqa demayman, faol deputatlar yurt uchun, vatan taraqqiyoti uchun, mustaqilligi uchun kurashgan deputatlar juda ko'p bo'lgan. Lekin yillar o'tgan sayin ular qanaqadir osoyishta, tinch bo'lib, faqatgina chaqirganda kelib, faqatgina kun tartibidagi masalaga knopka bosib ketavergan. Hech qanaqa taklif aytmagan. Mana biz o'zimiz ham hukumat tizimida ishlardim, biz kelib qatnashardik u yoki bu masalalarda. Men bunaqangi bir energiya bilan ishlagan deputatlarni kam ko'rardim. Mana hozir unaqa emas. Hozir biz senatni majlislarini ko'radigan bo'lsangiz, men masalan bir majlisda gapiraman, mana shu masalani ko'ramiz, shu masala bo'yicha kimdir hisobot beradi yoki qonun, ana undan keyin senatorlar bosib tashlaydi savollar bilan. Bir xilda ijro organlari savollarga javob ham bera olmaydi. Bir xilda aytadiki, bizda mana shu muammo bor deydi. Biz muddat beramiz ularga. Juda ham hozir keskin bir jiddiy savol-javoblar ham bo'lyapti hozir. Endi mana siyosatchilar, endi siyosatchilar deganda men asosan parlament a'zolarini nazarda tutyapman. Ular yaxshi yashagan yurtda boshqalar ham yaxshi yashay boshlaydi. Ular qanchalik halol bo'lsa, ular qanchalik oshkora, qanchalik vijdonli bo'lsa, boshqalar ham ularga ergashadi deyishadi. Endi aytdim, boya deputatlarning hayoti ancha yaxshilangan hozir. Senatorlarda ham masalan maosh masalasi, uy-joy masalasi bu borada ham bosh qotirasizmi yoki bu muammo emas? Muammo emas. Teng olishadimi deputatlar bilan? Bilishimcha deputatlar 1000 dollarcha olishadi, to'g'rimi? Oyiga. Bizning senatorlarimizda masalan oylik teng, ular bilan teng.
Lekin uy-joy masalasida ular teng yondashuv, hammasiga xizmat uylari berilgan. O'sha 5 yil Toshkentga kelib ishlaydigan bo'lsa, 5 yil xizmat uyidan foydalanib nima qilishi mumkin? Lekin imtiyozli kredit asosida uy. Ha, imkoniyat berildi. Hozir hamma fuqarolarga imtiyozli kredit asosida uy-joylar berilyapti. Ular uy-joy ham sotib olishi mumkin. Ko'p deputatlar uy-joy ham sotib olishi mumkin-da, agar bitta o'rganib qoladigan bo'lsa. Shuning uchun bu masalalarda muammo yo'q, lekin nafaqat deputatlar, senatorlar yaxshi yashaydi. Bugun hozir hamma ijro organlarini oyliklar maoshlarini oshirish bo'yicha ham juda katta chora-tadbirlar ko'rilgan. Mana ko'rib turganingizdek, o'qituvchilarning oylik maoshlari yoki o'sam tibbiyot xodimlari oylik maoshlari hozir ko'tarilyapti. U hozir oyliklarni oshirish bo'yicha ishlar bosqichma-bosqich amalga oshirilyapti va bu jarayon davom etadi. Hech qachon to'xtab qolmaydi. Hozir albatta endi odamlarimiz aytishi mumkin, ishlab chiqarishda yoki bo'lmasa xizmat ko'rsatish sohalarida hali oylik maoshlari kam. Albatta kam, hali yetarli darajada emas, lekin bu jarayon davom etyapti. Lekin hali bu borada juda ko'p ishlashimiz kerak. Siyosiy maydon qiziq hozir juda O'zbekistonda, masalan, hokimlarni qanchalik yaqindan kuzatishimiz va kuzatishlari odamlarning va mana hozir aytganimizdek senator va deputatlarga berayotgan bahosi, manfaatlar to'qnashuvi degan tushuncha ham keng bir tushunila boshladi. Tayyormi O'zbekistonda senatorlar yoki deputatlar yoki umuman mana siz vazirlar bilan ham ishlaysiz? Bitta joyda bir paytning o'zida ishlash yoki xususiy sektordan alohida bo'lish, ya'ni mustaqil bo'lish yoki o'zining o'sha deylik tadbirkorlik ishini yoki biznesini tashlab hukumatga kelib ishlashi mumkinmi bu O'zbekistonda? Mumkin albatta. Va bo'ldi-ku, boshqa qanday faktlar juda ham ko'p. Mana masalan, hozir hududlarga boradigan bo'lsangiz, kechagina bir tadbirkor bo'lib ishlayotgan yosh yigitlar hozir hokim bo'lyapti. Mana mashinaqa jarayonlar hozir ko'p va kelib o'sha hokimligini, o'sha lavozimini o'z bizneslari uchun deylik moslashtirish bo'yicha aytingiz-ku, masalan, odamlar uzoq yillar davomida shunday ishlashgan, to'g'rimi? Qonunlar, qonunosti hujjatlari ularning manfaatlari uchun moslashtirilgan. Mana shu narsalarning oldini olish uchun mana endi korrupsiyaga qarshi komissiya bor deyapsiz, lekin baribir odamlarning miyasida ham nimadir o'zgarish kerak. Biz shunga ham shuni ham ko'rdik, masalan, o'tgan 2 yil ichida ayrim hokimlar, ayrim hatto vazirlar o'z saytlarini ochishga harakat qilishdi, media maydonda o'ziga xos bir kuchga ega bo'lishga va keyinchalik bu uzoqqa cho'zilmadi. Va hozir endi men qiziqib so'rayman, ko'pincha yana bormi shunday harakatlar deb, menga aytishdiki, yo'q, hozircha yo'q. Chunki korrupsiyaga qarshi kurash sal odamlarni sergak torttirdi, endi bu yog'iga hamma o'ylab qadam tashlaydi deb. Qaysidir jihatdan sizga bilasizmi, revizor deb qarashadi. Ya'ni mana siz aytayapsiz-ku, senat majlislarida aytgan gaplarim deb, ular signal sifatida qabul qilinadi-da bu narsa. O'z ta'siringizni qanday o'rganasiz? Albatta, odamlarning reaksiyasidan va bo'layotgan jarayonlardan, lekin baribir tahlil qilinishi kerak. Masalani ko'rib chiqishimizda albatta bu qanday aks-sado berdi? Buni albatta o'rganamiz. O'sha kundan boshlab o'rganamiz va bir necha kun davomida o'rganib boramiz, chunki odamlar buni juda ko'p muhokama qilishadi. Hattoki mana qandaydir bir matbuot anjumani o'tkazdim, masalan, bironta mavzuda. Keyin 3 kun, 4 kunlab bu narsa muhokama bo'la boshladi. Rezonans. Bir xilda odamlar noto'g'ri tomonga to'lig'icha yaxshi tushunmasdan boshqa tomonga burib ketishlar ham bo'ladi. Shunda biz aralashamiz ham. Aralashib to'g'riroq tushuntirishlar berib yuboramiz. Ya'ni buni albatta kuzatuv bo'ladi. Ayniqsa men hozir aytib o'tdim-ku, biz umuman kun tartibimizni shakllantirishda bu Senat o'z holicha qonunlar bilan, nakki qonunlar nazorat qilib yuradi-yu, odamlar dardi boshqa degan gap noto'g'ri. Biz qanday masalani kun tartibiga chiqarayotgan bo'lsak, bu odamlarni qiynayotgan masalalardan kelib chiqqan. Ya'ni o'sha odamlarda bo'layotgan rezonans, odamlarda bo'layotgan kayfiyatini o'rgangan holda biz kun tartibimizni shakllantiryapmiz hozir. Biz asosan mana shu odam, chunki biz odamlar uchun, bizni odamlar saylab qo'ygan. Biz xalq vakillarimiz-ku. Bemalol men mana oxirgi o'sha yalpi majlisimizda aytdim. Qandaydir bir masala odamlarni qiynayaptimi? Odamlar hokimga boryapti yoki boshqa bir mutasaddiga boryapti, ulardan javob bo'lmagach, ular ijtimoiy tarmoqqa chiqib ketyapti. Nima uchun ijtimoiy tarmoqqa chiqib ketyapti? Chunki ijro organi ayrim holatlarda eshitmayapti ularni. Shuning uchun osonroq bo'lishi uchun prezidentga yoki parlamentga yoki kimgadir murojaat qilyapti ijtimoiy tarmoq orqali. Bu bir tomondan yaxshi,
ijtimoiy tarmoqlar ochiqligi, odamlarga erkinlik berilganligi bir tomondan juda ham yomon. Chunki bu demak bizi ijro organlari pastdagi tizimlar yaxshi ishlamayotganligidan dalolat. Shuning uchun men ularga aytdimki, odamlarga televiziya orqali murojaat qilib aytdimki, aziz vatandoshlar, siz bemalol muammo bo'ladigan bo'lsa, o'zingiz saylab qo'ygan deputatga boring. Shu deputatdan talab qilishga haqlisiz dedim. Mana o'tgan bir yil o'zi har tomonlama og'ir keldi deb aytdik yuqorida, lekin ikkita yana voqea bo'ldi yoki o'sha jarayonlar boshlandi. Bu O'zbekistondagi hayotning qanchalik murakkabligini yana ham ochib berdi-da muammolarni. Va deyarli hamma muammo ularda o'z aksini topadi. Sardoba voqeasi va keyin mana hozirgi energetik inqiroz. Har ikkalasi va mana agar odamlar deputatlariga borsa bu masalalar hal bo'lmaydi, bilasiz. Chunki bu faqatgina deylik murojaat bilan bitadigan ish emas. Endi Sardoba misolida masalan xususiylashtirish bilan bog'liq muammolar, korrupsiya muammosi, ishonch, manfaatlar to'qnashuvi hammasi. Energetik inqirozda ham oshkoralik bilan bog'liq masalalar, infrastruktura, ya'ni bitmas tuganmas muammolarning yig'indilarida ular olib qaraydigan bo'lsak. Mana yangi yil boshlanyapti hozir. Yaqin muddatda nimani hal qila oladi tizim umuman olganda? Albatta Senat emas, umuman davlat nimaga qodir? Chunki baribir odamlar nima qachon hal bo'lishini istaydi. Ular bilishadi, hamma narsa bugun hal bo'lmaydi. 3 oyda hal bo'lmasligi mumkin, lekin bugun qilinishi kerak bo'lgan ishlar bor. Deylik, kelasi 6 oyda va kelasi 2 yilda. Mana shunday bir kalendar bormi? Siz shunday bir kalendar ostida ishlaysizmi o'zingiz? Albatta. Hozir nafaqat men, umuman davlat shu kalendar ostida. Ya'ni real pragmatik qaraysiz. Masalan, bu muammo hal bo'lmaydi hozir. Albatta, bugun qilinadigan ishlar, ertaga qilinadigan ishlar. Mana shu hozir energetik tanqislikda gapirdingiz. 25 yil, 30 yildan beri O'zbekistonda infratuzilma rivojlanmagan mana shu sohalar bo'yicha. Infratuzilma rivojlanmagan, hamma asbob-uskunalar eskirganda, umuman eski bo'lgan. Biz mana shu masalada odamlardan murojaatlar ko'payib ketganligi uchun alohida ishchi guruh qilib, hududlarda mana 6 ta hududda o'rganish qildik. O'sha Farg'ona viloyati, Andijon, Namangan, Toshkent viloyati, Qashqadaryo, Samarqand viloyati muammo juda ko'p. Haqiqatan o'sha ko'mir ayrim joylarda ko'mir taqchilligi bo'lgan, ayrim joylarda sifatsiz ko'mir bo'lgan, ayrim joylarda masalan elektr o'chish masalalari bo'lgan. Lekin o'sha eski infratuzilma birinchi navbatda. Ikkinchidan, bizi oxirgi 4 yilda juda katta ishlab chiqarish jarayonlari boshlangan. Bilasiz, juda ko'p korxonalar tashkil bo'ldi. Mana agar 2020-yilda oladigan bo'lsak, bizi pandemiyaga qaramasdan qarang, 197 ta yirik korxonalar ishga tushirildi va minglab mayda korxonalar ishga tushirildi. Uy-joylar ko'payib ketdi. Va mavjud nima deydi, quvvat, energetikadagi quvvat bunga javob bermay qoldi. Albatta, uzilishlar, o'chishlar va hokazo. Lekin davlat indamasdan qarab o'tiribdi emas, davlatda juda katta rejalar bor. O'sha alternativ energiya bo'yicha ham, juda katta-katta bir elektr stantsiyalarni qurish bo'yicha ham juda katta mablag' davlatimiz ajratgan. Bu bo'yicha hozir bo'ladi, mana shu narsalar hozir boshlangan, keyin mana shu yili, keyingi yillardan ishga tushirila boshlanadi. Lekin mana shu bo'yicha xabardorlik darajasi yaxshi emas. Mana sizda energetika vaziri bilan agar uchrashsangiz, buni batafsilroq so'rashingiz mumkin. Lekin aytib beradi, chunki biz ichiga kirib buni biz ham juda ham bir xalqimizga o'xshab bir o'zimiz ham bir jahlimiz chiqqan edi. Lekin ichiga kirganda biz senatorlarimiz ham shunga ishonch hosil qildiki, bu jarayon davlat tomonidan amalga oshirilyapti. Hukumatimizning nazoratida, eng asosiysi prezidentimizning har kunlik nazoratida bu masala. Shuning uchun bu vaqtinchalik muammolar albatta hal bo'ladi. Endi mana gazsiz, svetsiz o'tirganlar hozir demak kutishga majbur, to'g'rimi? Endi bu hozir hal qilinyapti, hal qilinyapti. Svet masalasi ham hal qilinyapti, gaz masalasi ham suyultirilgan gaz yetkazib berish bo'yicha juda qattiq topshiriq bo'lgan. Bu bo'yicha ham hozir ish ketyapti. Lekin qiyinchilik vaqtincha baribir bo'ladi. Lekin bu qiyinchiliklar hammasi vaqtinchalik. Endi mana Sardoba masalasini aytdingiz, Sardoba bo'yicha ham biz albatta bordik, borib o'tdi, ishchi guruh borib o'rgandi. Odamlar juda ko'p murojaat qildi, yetti ham uy-joy masalasida murojaat qilishdi. O'sha uy-joy berilmasligi yoki bo'lmasam yetmaganligi to'g'risida nima qilindi? Yetti ko'p, mana qarang, bitta xonadonda 5 ta 6 ta oila yashaganda kadastr bitta bo'lgan.
uy joy berilishi bo'ladi, kerak bo'ladigan bo'lsa, bular hammasiga alohida o'z O'zbekistonda ko'plar shunday yashab kelgan. Kelganda mana shu hammasi tizimlarda hammasi eskirganligi, tizimlar ishlamaganligi. Mana bular hammasi qilinyapti. Hech kim uysiz, boshpanasiz qolmaydi. Shuning uchun biz joyiga chiqib o'rganib, joyiga chiqib sessiyamizni o'tkazdik. O'sha yig'ilishimizni o'tkazdik. Hukumatga juda ko'p topshiriqlar berildi va hozir mana shular bajarilyapti. Odamlar hozir hammasi uy joy bilan ta'minlanyapti, odamlarga moddiy yordamlar berilyapti, odamlar ish bilan ta'minlanyapti. Endi bu texnogen avariya bo'lganligi ham, bu yerda ham sabablar albatta bor, bu sabablar ham o'rganilyapti tegishli idoralar tomonidan. Ular ham albatta mana shulardan hammasidan albatta xulosalar qilinadi. Siz aytayapsiz-ku, qanday bir nima bo'ladi? Bu avariyalar bo'ladimi yoki ko'prik qulashi bo'ladimi yoki bo'lmasam bundan albatta xulosa qilinadi. Kim javobgarlikka tutiladi degan savolda? Albatta mutasaddilar. Bu asosan O'zbekistonda. Albatta mutasaddilar va albatta bu nafaqat bitta odamni olib borib, masalan, qamoq jazosini berish bilan emas. Buni bunga olib kelayotgan omillar nimadan iborat? Masalan, o'sha sement ishlab chiqarish zavodida muammo bormi yoki g'isht ishlab chiqarish korxonasida muammo bormi? Umuman olganda yoki pudratchilardami yoki quruvchilardami, qayerda bu muammo? Mana shular bo'yicha tizimli albatta choralar ko'riladi. Bu albatta bitta odamni jazolash bilan kifoyalanib qolinmaydi. Yoki bir necha ko'plab odamlar bo'lgan-ku, to'g'rimi? To'g'ri, odamlarni jazolash bilan bu narsa anaqa hal bo'lmaydi. Bitta tizimli muammolar borligi. Masalan, o'sha Sardobada masalan geologiya ishlari yaxshi o'tkazilmaganligi bo'lishi ham mumkin. Ya'ni o'sha qurilish jarayoni bo'ladigan bo'lsa, yaxshilab o'rganish kerak. O'sha pochva deymiz-u, o'sha yerini nimasini o'rganish kerak, qanchalik o'sha suv miqdorini ko'tara oladimi yo'qmi, to'g'rimi, o'sha narsalar qilinganmi yo'qmi, yaxshilab proyekt o'zi loyiha qilinganmi yo'qmi, hamma tomonlari hisobga olinganmi yo'qmi, mana shularni ham bu ham juda katta muammo. Agar hisobga oladigan bo'lsangiz, O'zbekistonda yillar davomida geologiyaga bir tiyin pul berilmagan bo'lsa. Lekin endi mana o'zingiz aytayotganingizdek, agar sohaga e'tibor bo'lmagan bo'lsa, demak, chala ishlar asosida katta-katta loyihalar bitirilgan, bu degani Xudo ko'rsatmasin, Sardobaga o'xshagan boshqa joylar bo'lishi mumkin O'zbekistonda. O'zi odamlarni qo'rqitayotgan narsa shu aslida. Ya'ni kichik-kichik yoki katta-katta sardobalar boshqa joylarda ham bo'lishi mumkin. Va agar ijtimoiy tarmoqlardagi bir kayfiyatni kuzatadigan bo'lsak va shu paytgacha O'zbekiston matbuotida berilgan tanqidiy materiallarni agar sarhisob qiladigan bo'lsak, odamlar kutyapti kimlarningdir jazolanishini. Chunki bu namuna bo'ladi qolganlarga, bilasiz, jazolanish kerak. Ko'raylik kimlar qilgan bu ishni deb va balki bu masala davlat xavfsizligi bilan bog'liqdir, balki ko'rsatilmas degan xavotir ham bor. Ya'ni oshkoralik biz xohlaganchalik bo'lmasligi mumkin deganda, ya'ni sardoba o'rinsiz. Kimda kim qandaydir ayb qilgan bo'lsa, jinoyat qilgan bo'lsa, albatta javob beradi va bu albatta oshkora e'lon qilinadi. Senat so'roq qiladi va tekshiradi bu borada. Albatta, Senat emas, uni masalan Bosh prokuratura hozir juda ham yaxshi e'lon qilyapti. Mana o'zini majlislarida bemalol o'sha familiyasi bilan ham e'lon qilyapti. Yoki bo'lmasam Ichki ishlar vazirligi, boshqa idoralar tomonidan e'lon qilinyapti. Bu endi jinoyat bo'lgandan keyin albatta tekshiruv bo'ladi, albatta jinoiy javobgarlikka tortiladi va albatta e'lon qilinadi. Bu yashirincha hech narsa bo'lmaydi hozir. Hamma narsa e'lon qilinadi. Odamlarimizni bezovta bo'lishlariga o'rin yo'q. Hamma narsani eshityapti. Hattoki Senatdan oldinroq odamlar eshitadi. Lekin baribir Senat bilmay qolishi mumkin bir xilgi narsani, lekin odamlar birinchi biladi. Lekin baribir tasdiqlanishini xohlaydi odamlar va ommaviy axborot vositalari ham birinchi navbatda tasdiqlanishini xohlaydi. Ya'ni baribir hamma yana o'sha siyosiy tizimga qaraydi. Bu juda ham to'g'ri talab, o'rinli va to'g'ri talab deb hisoblaymiz biz. Albatta odamlar xabardor bo'lishi kerak va har bir holatdan keyin albatta davlat o'zini xulosasini qilishi kerak va qilyapti ham. Tag-tagigacha o'rganilib, bundan keyin bu xato bo'lmasligi uchun albatta tizimda o'zgarishlar bo'lyapti. Shunchaki aytibman, bitta odamni olib borib jazolab qo'yib shu bilan u ertaga yana boshqa odam qilishi mumkin u xatoni, chunki tagidagi omillar, sabablar bor. Islohotlar qilinayotganda hech qachon hamma narsa chiroyli ketadi deb hech kim kafolat bermaydi. Albatta, ziddiyatlar ko'payadi. Albatta, muammolar ko'payib ketishi mumkin islohotlar jarayonida. Buni bilasiz, bu tarix ham buni nima qiladi? Chunki tag ochilaveradi. Aytganingizdek, mablag' ham kerak, vaqt ham kerak, kadrlar ham kerak va bu albatta bu juda ham katta jarayon. Shuning uchun lekin O'zbekiston to'g'ri yo'lga tushib olgan hozir. Xotin-qizlarning roli albatta beqiyos va juda ham muhim, chunki ayollar jamiyatning yarmi.
va ijtimoiy adolat, iqtisodiy adolat, siyosiy adolatni ta'minlashda, endi jahon tajribasiga qaraydigan bo'lsak, ayollar qanchalik faol bo'lsa, marraga shunchalik tez yetiladi yoki yutuqqa shunchalik tez yetiladi. Bu harakat ham davom etyapti, to'g'rimi? Gender tenglik bu, chunki endi sizni tasavvur qilishadi gender tenglik deganda O'zbekistonda va bilasizmi, O'zbekistonda elchilik qilib ketgan Pamela Spratlan, Qo'shma Shtatlarning diplomati, hozir endi iste'fodagi, menga qayta-qayta aytadi-da, O'zbekiston ayollari kim-kimu, lekin O'zbekiston ayollaridan prezident chiqmasa bo'lmaydi degan. Chunki u ayollardagi g'ayratni, energiyani sezganini aytadi. Juda ham iqtidorli O'zbekiston ayollari va ular shu holda qolib ketmasligi kerak. O'z potensialini o'zi yaratish kerak, ya'ni ochish kerak dedi-da. Juda ham to'g'ri fikr. O'zbekistonda ayollar haqiqatan juda ham serg'ayrat. O'zingiz bilasiz, g'arb mamlakatlarida yoki o'sha Amerika Qo'shma Shtatlarida shundayki, agar ayol karyera qiladigan bo'lsa, u albatta oilani unutib qo'yish kerak yoki uni yoki buni tanlaydi o'sha mamlakatlarda. Lekin bizning mamlakatda shunisi bilan ham ahamiyatliki, ham uni ham buni olib boradi. Juda qiyin, lekin qiyin, lekin ayollarimizda o'sha eskilarda gapi bor-ku, biz qadimda gap bor, ayollarni joni 40 ta bo'ladi degan. Menimcha u o'zbek ayollariga taalluqli bo'lsa, undan ham ko'p o'zbek ayollarining joni. Chunki o'zbek ayollari birinchi navbatda oilada o'zini yosh bolaligida qiz bolaligini, qizligini, singlisi, turmush o'rtog'i, onasi mana shu oilani bekasi ekanligini chiroyli qilib ko'rsata oladi. Qarindoshlariga yaxshi bir qarindosh bo'ladi, opa singil qarindosh bo'ladi. Jamoaga kelgandan keyin u jamoada ham faiz paydo bo'ladi. Jamoada ham ishlaydi, oilasini ham eplaydi. Bu faqat o'zbekistonlik, menimcha sharq ayollariga xos xususiyat bo'lsa kerak. Shuning uchun oldin suhbatlashganimizda Navbahorxon, men bitta edim menimcha. O'zbekistonda shunday katta nimada bir o'zingiz o'tirardingiz majlislarda. Shu savolni ham bergansiz, erkaklar saltanatida qiyin emasmi sizga deganingizda, men yo'q, qiyin emas, chunki erkaklar saltanati bizni, meni yagona bo'lsam ham juda asrab avaylaydi degan edim. Lekin hozir ham ko'p emasmiz, lekin jarayon boshlandi. Yana aytganimdek, prezidentimiz birinchi kundan boshlab ayollarga juda katta ishonch bildirdilar. Birinchi kundan boshlab O'zbekistonda gapirilishi mumkin bo'lmagan so'z, gender tenglik degan so'z ishlatila boshlandi. Nafaqat ishlatildi, ikkita muhim qonun qabul qilindi. Ayollar va erkaklarga teng imkoniyatlar to'g'risidagi va ayollarga tazyiq zo'ravonlikka qarshi qonun. Mana shu ikkita muhim qonun, bu butun bizni armonimiz edi. Nima uchun? Aytishardiki, oldin hamma qonunlarda bor-ku ayollar huquqi bor, nima kerak bor sizlarga alohida qonunnidir deyishardi. Biz aytardikki, kerak, chunki jamoalarda agar rahbarlik lavozimlarga kadr tanlanadigan bo'lsa, birinchi navbatda erkaklar qaraladi, ayollar ikkinchi sort sifatida qaralardi. Balki da, yoki umuman olganda hokimlik lavozimi yoki mana elchilik lavozimi yoki mana senat raisi lavozimi, bunaqaga erkaklarni yetti uxlab tushiga kirmasdi ayol kishini bo'lishi. Shuning uchun prezidentimiz birinchidan ayollarga juda katta ishonch bildirganlar. O'sha 8-mart tabriklarida ham ayollar bor joyda faiz bor, ayollar ishlagan joyda korrupsiya bo'lmaydi, tartib intizom bo'ladi degan gaplarni ko'p gapiradilar. Va mana shu gaplari faqat gap emas, birinchidan o'sha qonunlarni nima qilishga da'vat qildilar bizni birinchidan. Ikkinchidan juda ko'p mana shu oxirgi 3 yilda ichida 24 ta normativ huquqiy hujjat chiqdi ayollar masalasida. Ya'ni ayollarga qandaydir imkoniyat, sharoit yaratishdan oldin uni huquqiy asosini yaratib qo'yish kerak. Shuning uchun mana birinchidan hujjatlarni biz ishlab, amaliyotga tatbiq qilyapmiz. Ikkinchidan ayollarning ijtimoiy-siyosiy faolligini oshirish. Hozirgi aytganimizdek, mana sizga o'xshagan bizning qizlarimiz, ayollarimiz ko'p bo'lishini xohlaymiz. Erkin, bemalol, mana jurnalist faoliyati yoki boshqa bir butun dunyoga o'zini ko'rsata oladigan, butun dunyoni lol qila oladigan bor, lekin ularni olib chiqib qo'llab-quvvatlab shu darajaga yetkazishimiz kerak biz. Shuning uchun biz mana o'tgan safar aytganmanmi yo'qmi sizga, 6000 nafar ayolni biz kadrlar zaxirasiga kiritib oldik. Ularni hozir Davlat boshqaruv akademiyasida, oliy o'quv yurtlarida, joylardagi oliy o'quv yurtlarimizda ham ularni potensialni, ya'ni salohiyatni oshirish bo'yicha, yetakchilik qobiliyatlarini oshirish bo'yicha biz ularni o'qitib boryapmiz hozir. Mana shularning ichidan mana 32% ga yetdi deputatlar soni quyi palatada. Qarang, o'zi dunyo haligi nimasi reytinglardagi haligi chegara 30% dan kam bo'lmasin deyilgan, lekin biz 32% ga yetdik. Mahalliy kengashlarda, senatda 25% dan hozir. Mana bu endi qarang, hokim
qanchalik qiyin. Mana hozir siz O'zbekistonda yuribsiz, ko'ryapsiz. Hokim bugun ham iqtisodchi, ham siyosatchi, ham qishloq xo'jaligi, ham ta'lim, ham sog'liqni saqlash, ham madaniyatchi, ham ma'naviyatchi. Hokim ham sohani bilish kerak. Mana shu qanday qilib ayol eplaydi degan savolda bemalol biz mana shu 6000 nafarning ichidan tanlangan va aynan xotin-qizlar qo'mitasida o'zini faoliyatini olib borgan o'zimi kasbdoshlarimdan biz tavsiya qildik, prezidentimiz qo'llab-quvvatladilar va aytib o'tishimiz kerak, mana 6 ta tumanda hokimi bugun ayollar. Va siz xabaringiz bor, rayonlar hozir qizil, yashil, sariqqa ajratilgan, ya'ni yashil yaxshi tumanlar, ya'ni ijtimoiy-iqtisodiy rivojlanishida juda yaxshi ketyapti. Sarig'i sal muammosi bor, qizili bu juda past darajada. Muammoli. Mana shu ayollarimiz kelganda bular muammoli tumanida. Qizil edi. Lekin mana shu ayollar ishlab, mana bir yil davomida ishlashyapti, bular yashilga chiqdi. Yashilga chiqdi. Ayol ishlay olishini, ayol salohiyati kattaligini mana isbotlayapti. Men hozir oldindan bularni maqtab qo'ymoqchi emasman, lekin boshqa erkaklarga qaraganda bular hozir yaxshiroq ishlayapti. Chunki ayol bor tumanga, mana masalan o'sha tumanlarga men o'zim ko'p boraman, chunki meni nima deydi, kurator qilib iltimos qildilar prezidentimiz, men yo'qdim, borib tekshirasiz. G'urur bu. Tekshirmayman, men ularga amaliy yordam beraman, men ularni qo'llab-quvvatlayman va ularga masalan har biriga o'sha tumanni rivojlantirish uchun nima qilish kerak, qanaqa loyihalar kerak, uni hukumat bilan o'sha narsalarga yordam berishga harakat qilamiz. Va mana yaqinda bo'ladigan yalpi majlisimizda biz mana shularni eshitmoqchimiz, shu dasturlari qanday bajarilyapti. Hukumatni biz nimaga chaqiramiz, so'roqqa chaqiramizki shu tumanlarda u yoki bu ish bo'lmagan bo'lsa. Men o'sha borganimda, o'sha tumanga kirganimda o'zim hayron qoldim. Kirishingizgacha shu darajada tumanda qanaqadir fayz borda. Hali bir xilda bir oilaga kirsangiz, Saramjon, Sarishta oila bekasi uyiga kirsangiz, kayfiyatingiz ko'tarilib ketadi-yu. Xuddi shunaqa o'sha tumanga kirsangiz, birdaniga boshqachada qanaqadir bir yig'ishtirilganmi, ko'kartirilganmi, tozalanganmi, qanaqadir bir nimasidir borki, haligi joyda boshqa bir rahbar bir yuragi bilan, ko'ngli bilan o'sha rayonga munosabat qilganligi ko'rinib turibdi-da. Va o'ylaymanki, mana shu ayollar safi kengayishi kerak. Mana hozir vazir ayollarimiz paydo bo'ldi. Birinchi marta O'zbekiston tarixida elchi ayol paydo bo'ldi. Isroil mamlakatiga davlatga. Men o'ylayman, bunday ayollar soni hozir ko'payadi, chunki biz hozir bular bilan ishlayapmiz, jarayondamiz, ularni tayyorlaymiz va Narbaeva misol uchun bitta eng yuqori lavozimda bitta bo'lgan bo'lsa, undan keyin bu lavozimlarda ko'payadi ular. Ko'payadi. Mana meni orqamdagi ayollar juda ko'p ayollar bor. Men albatta ularga masalan tajriba almashdan, bilim o'rgatishdan, o'zimda bor narsadan hech ham nima qilmayman, o'rgataman, masalan o'zim ulardan ko'p narsa o'rganaman va biz bir-birimizni qo'llab-quvvatlash uchun hozir mana gender komissiyamiz bor, bilasiz, Senatda gender komissiyasiga ham rahbarlik qilaman va biz hozir har bir mehnat jamoasida gender maslahatlashuv kengashlarini tuzdik jamoada. Misol uchun bitta korxonada gender maslahatlashuv kengashi bor, konsultatsionniy sovet deymiz. Bu yerda nafaqat ayol masalasi ko'riladi, erkaklar ham, tenglik masalasi, tenglik, oylik maoshlari, mehnat sharoitlari, berilayotgan imtiyozlar, hammasi bo'yicha tenglik nuqtai nazaridan biz mana shu jamoalarni tashkil qildik, maslahat kengashlarini. Va aytib o'tishim kerak, bu maslahat kengashlarini ishi davomida endi hozir biz bir qanaqadir musobaqa tariqasida bir o'tkazyapmiz. Yaqinda bo'ladigan majlisimizda biz eng yuqori darajaga erishgan ish beruvchilarni biz taqdirlamoqchimiz. Ya'ni yaxshi gender masalalariga munosabatda bo'lgan ish beruvchiga biz yaxshi bir nima bermoqchimiz, mukofotlar bermoqchimiz. Bu mana gender masalalarida prezidentimiz o'z murojaatlarida obro'li, hayotda qanday tajriba to'plagan ayollardan iborat respublika kengashini tashkil qilishni ham vazifa qilib qo'ydilar va bunga Senat raisini rahbar qilib qo'ydilar. Aytib o'tishimiz kerak, hozir mana biz prezidentimizning qarorini tayyorlayapmiz. Nima ish bilan shug'ullanadi desa, deyilganda eng asosiysi pastda o'sha eng quyi bo'g'indan boshlab ayollar mavqeini ko'tarish, ayollarni bandligi bilan shug'ullanish va eng asosiy bizi mana shu kengashdagi vazifamiz nima bo'ladi? Qiynalgan ayollarni o'z himoyamizga olish. Ya'ni hozir ko'ryapsiz, zo'ravonlik baribir bor. Yoki oilaviy zo'ravonlik, yoki bo'lmasam ijtimoiy tarmoqlarda bitta bo'lsa ham chiqib ketyapti. Yoki bo'lmasam o'sha ishxonadagi zo'ravonlik holatlari, yoki ko'chada bo'lishi mumkin, psixologik zo'ravonlik bo'lishi mumkin, qaynona kelin munosabatlarida yoki boshqa qarindoshlar o'rtasida. Mana shularni oldini olish bo'yicha tizimlar yaratish kerak. Bizning mamlakatda bu tizimlar yo'q hali. Mana ya'ni zo'ravonlik bor,
mana himoya ordenlari beryapmiz hozir. Eshitgan bo'lsangiz, hozir mana shu qonun bo'yicha himoya ordeni olyapti. Zo'ravon tega olmaydi unga bir oy muddatda. Agar bir oylik ichida yana zo'ravonlik qilib qo'ysa, unda yana masalan oldiga kela olmaydi. Yana cho'zdiriladi, yana jinoiy javobgarlikka tortilish holatlari bor. Lekin shunga qaramasdan bizda mana shu narsalarni dunyo qarashni o'zgartirish kerak edi, stereotiplar bor. Shuni so'ramoqchi edim, ya'ni erkaklar bilan ham ishlash kerak. Birinchi navbatda ayollar nimaga zo'ravonlik desa, faqat nima qilyapti ayollar deyiladi. Yoki bo'lmasa jinoyatchilik ayollar to'g'risida o'rtasida ko'payib ketgan desa, ayollar nima qilyapti, ayollar bilan ishlaydi degan. Nima desa ayollar deyishadi. Yigitlar bilan kim ishlaydi degan savolga javob yo'q hali. Shuning uchun biz hozir mana gender komissiyamizni taklifiga binoan, tavsiyasiga binoan Xalq ta'limi vazirligi umuman bilas ta'lim tizimida hozir tarbiya degan alohida kiritildi. Tarbiyani ichiga biz gender masalasi ham kirdik hozir. Chunki bu gender masalasi deganda qizlar bilan o'g'il bolalar tengligi masalasi, hurmat qilish masalasi, salomatligi, ish bilan teng ta'minlanishi va hokazolar hammasi yosh bolaligidan, kerak bo'lsa bolalar bog'chasidaligidan bolani ongiga singdirilishi kerak. Biz qachon shug'ullana boshlayapmiz? Qachonki ular o katta bo'lib, oila qurgandan keyin mahallaga borib, bir vaqtda janjal qilgandan keyin kimdir kirib borib, ularni yarashtirishga harakat qilyapti. Lekin dunyo qarash ong zaharlangan-ku, yoshligidan u narsani ko'rmagan-ku, u o'quvlarni olmagan-ku u bola, yigit misol uchun yoki qiz bola. Shunday tarbiyalanmagan. Shuning uchun tarbiyalanmagan-ku, hamma narsa dunyo qarashda ongda. Shuning uchun o'sha maktab bog'cha bolalar bog'chasidan maktab yuqoriroq sinfga borganda murakkabroq qilib oilaviy hayotga tayinlashimiz kerak bo'ladi. Ham yigitlarni, ham qiz bolalarni. Shu bo'yicha hozir qonunlarimizni takomillashtirish bo'yicha ham ishlayapmiz, ya'ni oilaviy ajrimlarni oldinamdek tahlil qiladigan bo'lsangiz, juda ko'pchiligi juda ham bir arzimagan sabablarga ajrab ketyapti-da. Arzigulik ekanligi juda ham jiddiy sabab bo'lsa, marhamat. Lekin juda ham haligi qaynanasi bitta gap aytib qo'ydi yoki erini bir qandaydir bir harakatiga jahli chiqib qoldi. Biz mana shu masalada mutaxassislar ular bilan ishlashi, mediatsiya institutini joriy qilish, sotsial ijtimoiy xodimlar yoki psixologlar institutini joriy qilish, ular bilan ishlash, yoshlarni o'quvlardan o'tkazish, maxsus nimadan oldin keyin alimentlar masalasi muammo, masalan aliment to'lamaslik holatlari bor. Shu bo'yicha mas'uliyat erkaklar yoki ayol ham to'lashi mumkin alimentni. Nafaqat erkak. Bolani misol uchun erkak olib qolsa, ayol to'lashi kerak aliment. To'g'ri. Alimentni to'lovida bolaga yetyaptimi, ehtiyojiga yo'qmi deganda, albatta yetmayapti hozirgi kunda. Yetayotganlari ham ko'p, lekin yetmayotganligi undan ham ko'proq. Shuning uchun mana shu masalada ham biz hozir qaytadan ko'rib chiqyapmiz. Qonunlar takomillashtirish bo'yicha, demak bizda ishchi guruh tuzilgan. Hozir meni rahbarligimda hozir bu bo'yicha ham demak oila institutini mustahkamlash, oila qadriyatlarini rivojlantirish, bizni o'zimizni qadriyatlarimiz asosida yana o'sha er-xotin bir-biriga o'zaro hurmat, buni natijasida yetuk, barkamol, chiroyli farzandlarni yetkazib berish masalasini oldimizga qo'yganmiz. Bu kengash mutasaddi vazirlikdan tashqarida bo'ladimi? Tashqarida va jamoatchilik asosida. Jamoatchilik. Yana ijtimoiy tarmoqlarda o'qib qoldim, Nodavlat aytibdiki, agentlik tashkil qilinyapti ayollar masalasi bo'yicha. Hali bu to'g'risida hech qanaqa gap yo'q. Agentlik tashkil qilinish to'g'risida hech kim hech narsa deyotgani yo'q, lekin respublika kengashi bu jamoatchilik asosida bo'ladi. Senat senatni qoshida, senat raisi rahbarligida va bu yerda a'zolar hammasi jamoatchilik asosida bo'ladi. Hech kim oylik olib ishlamaydi. Lekin bularni ishini kim muvofiqlashtiriladi deganingizda, gender qo'mitamiz bor bizda. 4 nafar senatorlarimiz faoliyat ko'rsatadi. Ana shu senatorlarimiz tomonidan bu ishlar muvofiqlashtirilib boriladi. Ya'ni yangi bir organ emas ayollar uchun. Organ emas. Biz organlar tuzishdan hozir eski jensovet emas. Yo'q, yo'q, unaqa narsa. Men umuman olganda jensovet bu alohida tuzilmalar tuzilishiga balkim to'g'ridir, balkim noto'g'ridir, bilmadim. Men shaxsiy fikrim bu tuzilmalar hamma idoralarda ishlash kerak. Ya'ni alohida emas. Alohida emas. Bu ish jarayonlari, ya'ni yo'nalishlari hamma tizimlarda bo'lish kerak. Bu energetika bo'ladimi, bu qishloq xo'jaligi bo'ladimi, bu ayollar masalasi bilan hamma shug'ullanish kerak. Butun jamiyat shug'ullanish kerak. Faqat bitta vazirlik qilib qo'yib, faqat u bitta vazirlik o'tirib ishlashi menimcha noto'g'ri bo'lsa kerak. Va bu faqat ayollar masalasi emas o'z aslida. Har bir masala. Har bir masala bu ayollar va erkaklar umuman olganda bu jamiyatni masalasi. Shuning uchun jamiyatni men juda ham ko'nglim og'riydiki, mana ayollarimiz o'sha ayniqsa shu zo'ravonlik qurboni bo'ldi, boshqa deydigan bo'lsa ayollarimiz
yig'laydigan bo'lsa, keladigan bo'lsa, albatta ichingiz og'riydi. Mana shunday ayollar qolmasligi kerak. Har bir ayol davlat himoyasida ekanligini sezib, bilib albatta bunga ishonch hosil qilish kerak. Ayollarimizni ishontira olishimiz kerak. Shu bizning kengashimizning asosiy maqsadi bo'ladi. Chunki bir inson ezilganida yana qancha inson ezilayotgan bo'ladi atrofida, to'g'rimi? To'g'ri. Farzandi, turmush o'rtog'i, qarindosh-urug'lari, eng asosiy farzandlari aziyat chekadi. Onani ko'z yoshini ko'rish bu farzand uchun juda ham katta bir hayotga ishonchini so'nishiga olib kelishi mumkin. Biz shunga yo'l qo'ymasligimiz kerak. Endi matbuot haqida ham siz bilan gaplashmoqchiman, chunki erkinlik deganda matbuotga borib taqaladi va matbuot erkinligi keyin boshqa erkinliklarni ham belgilab beradi, to'g'rimi? Siyosiy erkinlik aslida o'zi matbuot erkinligi ham. Oxirgi paytda mana 2020-yilning ikkinchi qismida, ya'ni birinchi qismida endi pandemiya va umuman informatsiyaga, faktlarga chanqoqlik qanchalik kuchli ekanini his qildik. Masalan, jurnalist sifatida meni bu juda xursand qildi. Mana odamlarga haqiqiy informatsiya kerak ekan hali ham dedik. Faqat fikr emas yoki kimningdir bahosi sharhi emas. Lekin ikkinchi yarmida yilning har xil deylik tashvishli hollarga guvoh bo'la boshladik va bunda davlat o'z rolini o'z parametrlarini belgilashga harakat qilayotganini ham ko'rdik. Ya'ni jurnalistika nima ekanini hali ham biz sizga aytamiz. Jurnalistlar nima qilish kerakligini, nima qila olmaslik kerakligini biz aytamiz degandek bir chaqiriqlar yoki signallar berila boshladi-da. Va kelganimda mana dekabr oyining boshida jurnalistlar qandaydir bir endi faol jurnalistlar umidsizlanganini his qildim. Oldingidek emas deyishdi. Matbuot erkinligi to'g'ri, hukumat oldingidan ochiqroq. Biz bora olamiz, savol bera olamiz, yurita olamiz, lekin oxir oqibatda baribir hukumat boshimizga urib turibdi vaqt-vaqti bilan deyishdi. Siz bilaman, matbuot erkinligi haqida muntazam gapirib kelyapsiz. Buning masalan matbuot erkinligi qanchalik real, yana baribir shunga borib taqaladi. Nima qanchalik real, nima qanchalik xo'ja ko'rsinga. Ya'ni davlat baribir oxir-oqibat qo'rqadimi hamon jurnalistlardan degan bir savol. Balkim boshlang'ich davrida qo'rqqandir. O'rganmaslik, bu narsa odatiy hol bo'lmaganligi tufayli balkim qandaydir bir tortinish holati, qo'rqish demayman, tortinish holati, noto'g'ri gapirib qo'yishdan qo'rqish holatlari bo'lgan bo'lishi mumkin ayrimlarda, bunda ham hammada emas. Lekin davlatimiz rahbari aytdilar, ochiqlik, oshkoralik, jurnalistlar bilan ishlash endi bu davr talabi, orqaga yo'l yo'q dedilar. Bu oshkoralik, hech kim hech qanday ta'ziq o'tkazishga haqqi yo'q, bunday bo'lmaydi ham. Shuning uchun bu reallik, bu hech qanday orqaga ketish degan holat emas. Ayrim holatlar bo'lgan bo'lishi mumkin, lekin men o'ylaymanki, bu holatlarni o'ylash kerakda, u davlatning siyosati emas. O'sha bo'lgan holat. Ya'ni muayyan mutasaddilar, qandaydir harakatlarini bular davlat harakati deb qabul qilish holatlari bor. Bu noto'g'ri. Davlatimizning harakati bu ochiqlik, oshkoralik, jurnalistlarga erkinlik berish, nafaqat jurnalistlarga, blogerlarga, umuman hamma fuqarolarga. Shuning uchun hammani eshitish, hammani dardini tinglash, hammaga tegishli javoblarni berish bu davlatimizning asosiy siyosati. Shuning uchun men o'ylaymanki, bu jurnalistlarning faoliyatini chegaralash davlatning ishtiroki bilan chegaralanish kerak. Davlat o'zini oliy o'quv yurtlari bor, to'g'rimi? Jurnalistika universiteti bor yoki bo'lmasam boshqa universitetlarda jurnalistika fakultetlari bor. Ana shu yerda yoshlarga jurnalistikadan bilim berish masalasida davlat o'zini ishtirokini ta'minlaydi. Bilim berishda. Lekin keyin jurnalist bo'lib shakllangandan keyin u menimcha o'zini qanaqadir o'zlarini uyushmalari bo'lishi mumkin, o'zlarini kasbdoshlari bo'lishi mumkin, o'zlarini qandaydir bir-biriga yordam berish tizimlari bo'lishi mumkin. Shu orqali ular o'zlarini nimaligini, mutaxassisliklarini doirasini oshirib borishlari kerak. Lekin hukumat unga shunday qilasan, bunday qilasan deyishi u noto'g'ri narsa. Bunday qilmoqchi ham emas hukumat. Men buni sizga to'liq shu jarayonlarda ichida yurgan bir inson sifatida aytamanki, umuman bu to'g'risida gap so'z ham yo'q. Qaytanga jurnalistlarning gapi, blogerlarning gapi asos uchun qabul qilinib, bunga to'liq reaksiya qilinyapti. Senatni misolda aytib berdim. Lekin mana shunday misolda har bir vazirlik ham aytishi mumkin. Yoki davlatimiz rahbarini o'zini e'tiborini alohida aytib o'tishim mumkin. Masalan, men kun har hafta davlat rahbaridan u yoki bu masalada ijtimoiy tarmoqlardan chiqarilgan qandaydir ma'lumotlarni olaman. E'tibor bering degan anaqa bilan keladi menga. Ya'ni men o'sha masalaga e'tibor berib, o'sha masalani o'rganishim kerak.
Mana shunday narsa bo'lyapti. Mana oxirgi nima qilganimiz ayollarni masalan madikor bozori degan nimada turganligi ayollar. Masalan, o'sha bo'yicha masalan men oldim. Men o'zim ham o'qiyman u narsani, lekin bu nimadan dalolat beryapti? Hatto davlat rahbari darajasida ijtimoiy tarmoqlar monitoring qilinyapti. O'qilyapti va bunga chora ko'rish kerakligiga mutasaddilarga topshiriqlar berilyapti. Mana shuni o'zi gapirmaydimi? Erkinlik to'g'risida bemalol hali jurnalistlar, lekin sizni men nimaingizni eshitdim, kunuzga bergan intervyuingizni juda ham qo'llab-quvvatlayman, chunki o'sha yerda juda ham jurnalistik etika to'g'risida juda ham to'g'ri gapirdingiz. Tekshirib, faktlarni yaxshilab, ikki taraflama tekshirib, undan keyingina fikr berish to'g'risida juda to'g'ri aytdingiz. Chunki odam hissiyotga berilib, ko'chadagi gapni ham aytvorishi mumkin-da. Lekin o'sha gapi bilan kimdir obro'sini to'kib ham qo'yishi mumkin. Kimdir shaniga ham tegib ketishi mumkin. Mana shundan menimcha jurnalistlar ehtiyot bo'lish kerak. Endi bilasizmi, mana jurnalistlar bilan muloqotlarimda, endi doimiy ravishda hamkasblarim bilan aloqadaman, turli kanallar bilan mana hamkorlik qilyapmiz. Ular o'ylashadi, chuqur o'ylashadi. Masalan, ommaviy axborot vositalarida bugun yetuk huquqshunoslar ham ishlaydi. Ya'ni bosh qotirishadi, darrov berib yuborishmaydi, lekin jurnalistlarning ham xato qilishga haqqi bor. Ular ham xato qilishadi, to'g'rilashadi o'zlarini. Endi bu borada o'ziga xos bir madaniyat baribir yuzaga kelishi kerak auditoriyaga shu haqda o'z vaqtida xabar berish borasida. Lekin xalqaro hamjamiyat o'ziga xos bir besabrlik bilan kuzatadi bu jarayonlarni va o'sha butun dunyo mamlakatlari baholanadigan tarzda O'zbekistonga ham baho beriladi. Matbuot qachon deylik, juda bo'lmasa nisbiy erkinlik davriga kirdi. Hozir shunday bir baho bor. O'zbekistonda ommaviy axborot vositalari nisbatan erkin. Lekin undan keyingi faza nima bo'ladi? Yoki O'zbekiston parlamenti oldingiga qaraganda sal faolroq, lekin hali mustaqil emas. Yoki hali ham deylik, prezidentning buyruqlari yoki ko'rsatmalari asosida ishlaydi. Qachon nariga fazaga o'tadi? Va endi mana prezident saylovlari yaqinlashmoqda. Bu yil yana ham qattiqroq mikroskop ostida bo'ladi O'zbekiston. Nimalar tayyor turish kerak xalqaro hamjamiyat? O'zbekiston shu jarayonlardan o'tar ekan nimalarni kuta oladi? Navbahorxon, shu gapingizni men ayrimlariga qo'shilmayman. Mayli, mayli, bemalol. Prezidentni aytganini qiladi degan gapingiz oldingi vaqt uchun, oldingi dunyoqarash edi bu. Haqiqatdan parlament prezident qaysi masalalarni ko'rib chiqish kerak desa, shu masalalarni ko'rib chiqardi. Hattoki qaror qabul qilinadigan bo'lsa, o'sha qarorlarni ham kelishilardi oldin. Lekin hozir unaqa emas. Hozir biz kun tartibimizni o'zimiz shakllantiramiz. Hozir sizga aytib berdim-ku. Kim masalan parlamentga ruxsat berardi energetika tizimini o'rganishi yoki bo'lmasam Sardobani o'rganishni? Biz o'rgandik-ku, bemalol o'rgandik. Joyiga chiqib o'sha yerda muhokama qildik. Mutasaddilarni chaqirib so'roq qildik, topshiriqlar berdik. Bu parlament erkinligidan emasmi? Prezidentga yoqish-yoqmasligi muhim omil emasmi? Bizga masalan prezidentga bu yoqadi, chunki prezidentni biz siyosatini bilamiz. Biz prezidentni siyosati o'zi umuman shu odamlarni rozi qilish, bunaqa narsalar qaysi prezident bunaqa narsalar bo'lsin deydi davlatida. Hech qaysi prezident demaydi, lekin bizning prezidentimiz o'zi umuman odamlar bilan yaqinlik bilan menimcha farqlanib turadi boshqa davlat rahbarlaridan. Men ham davlat rahbarlarini juda hurmat qilaman, lekin bizning davlatimiz rahbaridek ko'proq muloqot qilganini hali men kuzatmaganman-da. Bizning davlatimiz rahbari har hafta deyarli joylarda bo'ladi. Bo'lganda ham oddiy insonlar bilan suhbatlashadi. Suhbatlashganda ham tayyorlab qo'yilganlar gapirmanglar menga, siz gapiring deb zallardan chaqirib olganlar. Ko'rasiz-ku o'zingiz. Mana yoshlar bilan bo'lgan muloqotni ko'rdingiz. Shuning uchun men aytmoqchimanki, davlat rahbariga u masalan biz odamlarni rozi qilsak, davlat rahbariga yoqadi. Men masalan bizni Senat faoliyatini yo'lga qo'yishda kimgadir yoqish uchun biz ishimizni yo'lga qo'ymaymiz. Bizi eng asosiysi o'sha prezidentimiz aytganlardek odamlarni rozi qilish. Biz esa odamlarni vakilimiz. Shuning uchun biz batamom mustaqilmiz hozir. Hech qanaqangi bizga bosim ham yo'q. Hech kim bizga aytganmi qil yoki u masalani ko'r, bu masalani ko'rma degan umuman gaplar kun tartibidan chiqib ketgan hozir. Prezident administratsiyasiga mana bu noto'g'ri, mana buni biz tekshiramiz degan xatlar boradimi? Juda boradi, juda ham boradi. Bir xilda mana biz qonunlarni qaytarib ham yuboramiz. Masalan, u prezident administratsiyasi oldin ko'rgan bo'lishi mumkin yoki bo'lmasam qonunchilik palatasida 150 nafar deputat ovoz bergan bo'lishi mumkin.
lekin biz u osha aytganingizdek inson huquqlari bo'yicha standartlarga javob bermasa yoki o'sam qandaydir reytinglarimizni tushirib yuboradigan holat bo'ladigan bo'lsa yoki osha manfaatlar bo'ladigan bo'lsa qandaydir bir idoralar manfaati yoki boshqa nima manfaatlar uni biz albatta qaytarib yuboramiz. Mana 6 ta qonunni 2020 yilda biz qaytarib yubordik. Bunday jarayon davom etaveradi. Biz masalan senatorlar kimdandir qo'rqib, kimidir aytadigan topshirig'ini bajarib o'tiradigan tashkilot emasmiz. Hozir umuman boshqa jarayon hozir. Balki bundan keyin biz ko'rsata olmayotgandirmiz buni. Endi prezident bilan muloqotni kutyapmiz hamon. Bilasiz, ko'p marta suhbatlashish uchun imkoniyat so'raganman va so'rashda davom etamiz, chunki bu bizning jurnalistlik vazifamiz va albatta xohlaymiz buni. Lekin mana prezident bilan deyarli har kuni gaplashsangiz kerak. Bunga ishonchim komil. Shunday paytlar bo'ladimi, buni yaxshi bilmas ekanlar, ya'ni mana shu mavzuda to'g'ri ma'lumot berishmabdi yoki yashirishibdi nimanidir deb. Chunki O'zbekiston rahbari haqiqatni bilmaydi degan ishonch juda kuchli O'zbekiston jamiyati o'zida, ya'ni aytishmaydi, bilmaydi, yashirishadi yoki o'sha kichkina-kichkina dozalarda kiradi muhim ma'lumotlar, yoki shu darajada, masalan, prezidentlik yillari o'tgani sari baribir xohlaydi nima xohlamaydi nima lider xalqdan uzoqlashishni boshlaydi degan. Yoki prezidentning o'zi men bu haqda bilmayman, nima uchun menga bu haqda xabar berishmadi degan bir hollar bo'lganmi? Yo'q, unaqa hollar bo'lishi mumkin ham emas, chunki prezidentimiz siz xabaringiz bor, xalqni ichidan chiqqan. O'zi umuman olganda jamoada ishlagandan keyin mana Toshkent shahar bitta tumanini boshqarganlar. Ikkita katta viloyatni, eng og'ir viloyatlarni bir-biridan murakkab. Undan keyin eng og'ir haligi salpal turg'unlik davri deymizmi, shu davrda bosh vazirlik qilganlar va bosh vazirlik qilganlarda juda ham og'ir sinovlardan o'tganlar. O'sha paytda, o'sha sharoitlarda iqtisodiyotni yurg'izish, qishloq xo'jaligini yurg'izish, ana shu hozirga ko'rib turibsiz-ku qanchalik muammoli masalalar to'planib qolgan. Shu jarayonlarda ishlashdi o'zi bo'lmas edi. Shuning uchun hayotni ipidan ignasigacha prezident yaxshi biladi. Prezidentni hech kim aldaya olmaydi va ma'lumotni, masalan, ma'lumot olish hozir mana ochiq-oshkoralik o'zingiz ko'rib turibsiz. Masalan, kimdir mutasaddilar bekitsa ham, lekin ijtimoiy tarmoqlarga kirib, boshqa ma'lumotlar orqali bemalol bilib olish imkoniyati hozir keng. Shuning uchun hech qanaqangi bunaqangi gap ham bo'lmaganda, men bilmas ekanman yoki menga aytmagan ekansizlar, qaytanga mutasaddilar bilmay qolishi mumkin. Prezident bilgan narsani, prezident beradi. Mana shu narsani bilmaysan, sen shug'ullanmaysan deydi. Hattoki o'sha vazir pastida quyida nima bo'layotganligini bilmasligi mumkin. Uni prezident biladi. Mana shunday holat hozir. O'zbekiston bilan bog'liq endi mashmashali hollar xalqaro hamjamiyatda muhokama qilinganida baribir yoqadimi, yoqmaydimi prezidentga boradi. Gap unga tegadi, to'g'rimi? Baribir davlatning rahbari, davlatning yuzi. Lekin ba'zida shunday bir qiziq muhokamalar bo'ladi siyosiy davralarda. O'zbekistondagi, deylik, o'sha muammolarda, nuqsonlarda biz faqatgina prezidentni ayblab, butun yukni uning zimmasiga, ya'ni bir tomondan xalqaro hamjamiyat xohlaydi. Endi xalqaro hamjamiyat deganda men bu yerda Birlashgan Millatlar tashkiloti va uning agentliklari va boshqa kuzatuvchi tashkilotlarni, huquq tashkilotlarini aytayapman. Bir tomondan ular O'zbekiston markazlashgan tizimdan sal boyga siz o'zingiz tushuntirib berganingizdek mas'uliyatli turli hududlarga bo'lingan tizimga o'tishini xohlaydi. Ikkinchi tomondan hamma muammolarning yechimi prezidentning zimmasida va prezident hal qilish kerak deb ham hisoblashadi-da. Siz ularga sistemani qanday tushuntirgan bo'lardingiz? Qachon haqiqatda bu prezidentga bog'liq? Qachon sabr qiling, xalq shunga o'rgansin, jamiyat shuni odat qilsin, keyin bizga baho bering degan bo'lardingiz. Endi menimcha hamma harakat uchun hamma o'zi javob berishi kerak. Lekin umuman olganda hozir shu darajada ish ko'pki, faoliyat yo'nalishlari ko'pki, ko'p masalalarga prezident o'zlari bosh bo'lib, ko'p topshiriqlarni ham o'zlari beryaptilar-da, o'zlarini nazoratida ushlab turibdilar. Lekin bu hozirgi davr talabi. Hozir shu jarayon, hozir rivojlanishimiz shuni talab qilyapti. Lekin vaqt kelar balkim keyinchalik hamma o'zi uchun yana ham ko'proq javob berish vaqti kelar. Mana Qirg'izistondan olib kelingan jurnalistning Bobomurod Abdullayevning keyinchalik ozod etilgani va keyinchalik uy-joyli bo'lgani ham masalan prezident tomonidan shaxsan hal etilgan masaladek qaraldi-da. Bunga ikki tomonlama baho berish mumkin. Birdan ha mana demak ular oshkoralik tomon ketishyapti. Ikkinchidan yo'q, prezident o'z deylik bu populizm, bu aynan o'sha nufuz uchun qilingan narsa degan. Mutlaqo unaqa emas. Mana bu unaqa emasligini men sizga bu jurnalist bo'lganligi uchun
bu hammani og'zida doston bo'ldi. Lekin bunday holatlar oddiy odamlarning ichida juda ham ko'p. Buni hech kim populistik harakat emas, buni hech kim afisha ham qilmaydi. Hammasi oddiy holat sifatida qabul qilinadi. Prezidentimizda juda ham insonparvarlik g'oyasi kuchli. Qiyin odamlarda haligi sababsiz qiynalganligi, sababsiz qandaydir bir noqulay vaziyatlarga tushib qolganligini oldini olish va uni o'sha odamni rozi qilish siyosati bor-da. Mana shu siyosatni umuman hammamizga singdirishga harakat qiladilar, hamma rahbarlarga ham. Va bu jarayon bor-da. Shuning uchun bitta o'sha qo'pol misol uchun harakat bo'lsa, hokimlar tomonidan bu menimcha faqatgina boshqarish usulida kamchiliklar borligidan dalolat beradi. Prezidentimizning siyosati umuman olganda hozirgi zamon o'sha ochiqlik, oshkoralik tamoyillariga to'liq javob beradi. Men buni mana uni hamma xalqaro hamjamiyat ham tan olyapti. Agar shunday bo'lmaganimizda biz balkim inson huquqlari bo'yicha o'sha Birlashgan Millatlar tashkilotining kengashiga a'zo bo'la olmasdik balkim. Chunki etki ham shunday o'zicha a'zo bo'lmaydi-yu, 169 ta davlat ovoz berdik-ku. Demak, bizda inson huquqlari bo'yicha hammasi masalalar bo'yicha qandaydir natijalarga erishyapti. Ko'ndirish qiyin bo'ldimi? Savolga tutishdimi sizlar osa? Yo'q, u yerda men bo'lganim yo'q. Umuman demoqchiman, mana bilganlaringizga asoslanib, qanchalik bir chig'riqdan o'tdi O'zbekiston o'sha organga a'zo bo'lish uchun? U organga a'zo bo'lish masalasi ko'p yillardan beri o'zi ko'rib chiqilar edi, lekin ularda ham o'sha aytganingizdek juda ko'p ko'rsatkichlar bor. Baho beradigan ko'rsatkichlar bor. Kriteriyalar. O'zingiz aytayotgandek, din erkinligi masalasi, ommaviy axborot vositalari erkinligi, gender tenglik masalalari, qiynoqlarga qarshi va hokazo bir qancha standartlar bor. Ana shu standartlarga javob beradigan mamlakatlar nima uchun unga a'zo bo'ladi? U o'sha yerda birinchidan to'laqonlik a'zo bo'lishga haqli, chunki davlatida shu narsalar ustuvor hisoblanadi birinchidan va shu narsalar qilinyapti degan baho. Ikkinchidan boshqa davlatlarga o'sha mamlakat, o'sha azod davlatlar boshqa mamlakatlarga tavsiyalar berish huquqiga ega bo'ladi. Biz bundan juda ham xursandmiz. Bir tomondan xursandmiz, ikkinchi tomondan yana bir marta mas'uliyat bu bizga. Chunki biz shunga mos, shunga munosib bo'lishimiz kerak endi. Shunday nufuzli xalqaro tashkilotni juda ham eng nozik o'sha inson huquqlari bo'yicha kengashiga a'zo bo'lish biz uchun juda ham katta mas'uliyat yuklaydi. Shuning uchun biz bundan keyin inson huquqlari bo'yicha hozirgi aytgan hokimlarni munosabati bo'ladimi yoki bo'lmasam boshqa hamma narsada biz hammasini joy-joyida qilishga harakat qilamiz chunki munosib bo'lishimiz kerak. To'g'ri. Va mana shu mas'uliyatlardan biri endi u yana ham chuqurlashgan mas'uliyat bu erkin va adolatli saylovlar o'tkazish. Va albatta bu savolsiz suhbatni yakunlay olmayman. Hozirgina siz bilan uchrashuvdan oldin O'zbekiston Milliy axborot agentligi rahbari Abdusayid Kuchimov bilan suhbatlashdim va saylov haqida so'raganimda u kishi aytdiki, qo'g'irchoq nomzodlar bo'lmaydi bu safar, bo'la olmaydi. Ya'ni O'zbekiston u davrdan o'tdi, bu yog'iga hammasi real bo'ladi va bo'lishi kerak. Ya'ni bu iloji boricha balki misli ko'rilmagan darajada erkinroq va ochiqroq va adolatliroq, demokratikroq saylovlar bo'ladi deb. Qaysi deylik, qay darajada kutishimiz kerak mana shunday o'zgarish bo'lishini? 100% darajada kutasiz. 100% ishonishingiz mumkin Abdusayid Kuchimovni gapirgan gapiga, chunki haqiqatdan o'rganib qolingan edi oldin qo'g'irchoq partiyalar, qo'g'irchoq nomzodlar degan gaplar. Lekin hozir nomzod bo'lishni o'zi ham bo'lmaydi. O'zi ham anaqa qiyin bo'lsa kerak, chunki umuman olganda xalqimiz o'zgargan, xalqning ongi, tafakkuri o'zgargan. Xalq o'zi shundoq ham qo'yib qo'ymaydi. O'sha nomzodlarni so'roqqa tutadi. Nomzodlar nima beradi bizga degan albatta juda katta chig'irg'idan o'tishga to'g'ri keladi. Shuning uchun men o'ylaymanki, bu saylovlarda juda ham qiziqarli bo'lsa kerak jarayon va prezidentimiz o'z murojaatnomalarida parlamentga qilgan murojaatnomalarida aytdilarki, saylovlar to'liq demokratik prinsiplarga to'liq javob beradigan saylovlar o'tkaziladi deb aytdilar. Endi mana Senat raisi sifatida siz o'zingiz nimalarga alohida e'tibor berilishini xohlar edingiz mana shu jarayonda? Ya'ni oldingi saylovlarni bilasiz, u yerda yo'l qo'yilgan kamchiliklarni, nomzodlar, debatlar nima boshqacha bo'lishi kerak? Menimcha takrorlanmasligi kerak. Bitta baribir ham o'sha biz ko'p boshqa mamlakatlarda daqa bo'lishini xohlashadi odamlar, o'sha chiqib bir-biri bilan urushishi, bir-biriga suhbatlashib, haligi boshqacha bir qo'pol harakatlar. U ham qiziqdir, lekin biz o'zimizni milliy qadriyatlarimizni, milliy urf-odatlarimizni, bir-birimizga bo'lgan hurmatni e'tiborga olgan holda menimcha albatta debatlar bo'lishi kerak. Albatta, nima deydi, o'zini g'oyalari
o'zini g'oyasini aniq odamlarga tushuntirib berish kerakda har bir nomzod. Men o'ylaymanki, ochiq oshkoralik eng asosiy talab bo'lish kerak. Eng asosiysi hududlarga menimcha nomzodlar borib, hududlarda odamlar bilan ko'proq uchrashib, o'zini g'oyasini tushuntirib va ommaviy axborot vositalari ham juda ham faol bo'lishi kerak deb o'ylayman. Bunga ommaviy axborot vositalarimiz ham tayyorgarlik ko'rishi kerak. Birinchidan bu siyosiy partiyalarga juda katta o'zi mas'uliyat. Ular o'zini nomzodlarini ko'rsatish uchun qanday g'oyalarni olib chiqishadi, nomzod qanday g'oyalarni olib chiqadi, shuni ustida ishlash kerak. G'oyalar bir-birini takrorlamasligi kerak. O'zi farqi bo'lishi kerak-ku, qaysi nomzodga odamlar nomzod ki ovoz beradi-ku. Bitta u partiyani nimasi emas, bizda ko'proq odam nomzodga ovoz beradi. Ayniqsa davlat rahbarligi uchun. Ayniqsa davlat rahbarligi uchun. Shuning uchun bitta dashib bo'layotgan nomzod o'zini g'oyalarini menimcha mukammal o'ylab chiqish kerak. O'ylaganda ham odamlarning muammolaridan kelib chiqib, o'zini dasturini shakllantirish kerak. Va ikkinchidan o'sha hududlarda ko'proq uchrashuvlar qilish kerak. Hududlar, odamlar hammasini yaxshi bilish kerak. Keyin biz ommaviy axborot vositalarimiz, o'sha televideniya, radio, ular ham boshqacharoq ishlash kerak menimcha. Balki o'sha qiziqarli, o'sha debatlar nimasida o'tkazish kerak bo'ladi. Endi tashqi dunyo qanday yordam bera oladi? Tashqi dunyoni o'zi yordamini berib bo'ldi. O'zimda qaraganda biz mana shu bo'lib o'tgan saylovda juda ko'p tavsiyalarni berdi. O'sha Yevropa hamkorlik tashkiloti, biz o'zi parlamentda alohida ishchi guruhini qilib, ikkita palata, yoki adliya vazirligi, hammamiz birgalikda o'tirib, har bir berilgan tavsiyalarni chuqur tahlil qilib ko'rganmiz. Mana shu tavsiyalarni biz hammasini saylovlar to'g'risidagi qonunga kiritganmiz hammasini. Ikkinchidan albatta ular O'zbekistonga kela boshlaydi. Kelganda ularda har bir tavsiyalarini, ularda har bir o'zlaridagi tajribalarini biz e'tiborga olamiz. Xalqaro hamjamiyat nafaqat saylov masalalarida, boshqa masalalarda ham O'zbekistonga juda ham katta yordam beryapti. Bu o'sha iqtisodiyotimizni mustahkamlash masalalari bo'ladimi, boshqa yo'nalishdagi boshqa soha masalalari bo'ladimi? Lekin men o'zimni faoliyat yo'nalishlarimdan kelib chiqadigan bo'lsam, men masalan 6 ta komissiyaga rahbarlik qilaman. Hozir Senat qoshidagi komissiyalar, bu hozirgi aytgan Respublika ayollar kengashi, yangi tuzilgan, undan tashqari gender qo'mitasi, undan tashqari majburiy mehnat odam savdosi bo'yicha komissiyamiz bor, korrupsiyaga qarshi kurashish komissiyasi bor, reytinglar indekslar bilan ishlash komissiyasi bor va Birlashgan Millatlar tashkiloti tomonidan e'lon qilingan barqaror rivojlanish maqsadlari bor, 17 ta maqsad bilasiz. Mana shu maqsadlarni O'zbekistonda amalga oshirish bo'yicha parlament komissiyasi ham tashkil qilingan. Mana shu hamma kengash komissiyalarga men rahbarlik qilaman. Va hammasiga tashqi dunyo yordami kerak. Hammasiga, hozir o'zingiz aytib o'tganingizdek, buni faqat O'zbekiston o'z qobig'ida o'ralib olib bir harakat qila olmaydi. Chunki bularni hammasini mana shu faoliyatimizni yo'nalishlari hammasi tashqi dunyo bilan bog'liq. Masalan, bitta majburiy mehnat odam savdosini oladigan bo'lsak, bilasiz qanchalik ziddiyatlar bo'lgan yillar davomida. Mana biz qora ro'yxatlardan chiqib ketishga muvaffaq bo'ldik. Ko'p qora ro'yxatlarni. Bu ham bo'lsa o'sha olib borgan xalqaro mehnat tashkiloti bilan, Jahon banki bilan, Amerika Qo'shma Shtatlarining bandlik vazirligi bilan olib borgan ishlarimiz natijasida bo'ldi. Xalqaro reytinglar indekslar komissiyasi bo'yicha ham mana Birlashgan Millatlar tashkilotining intellektual mulk tashkilotining rahbari bilan uchrashdim. Ular tomonidan katta yordam hozir O'zbekistonga berilyapti. Mahalladan tortib to respublika darajasigacha o'sha maqsadlarda amaliyotga tatbiq qilinishi bo'yicha Birlashgan Millatlar tashkilotini hamma agentliklari bilan ishlayapmiz-da. Shuning uchun men aytmoqchimanki, dunyo hamjamiyati bilan biz juda ham bog'liqmiz. Hamma BMTni hamma agentliklari, moliyaviy institutlar, umuman olganda xalqaro tashkilotlar, nodavlat xalqaro tashkilotlar, Cotton Campaign tashkilotini mana yaxshi bilasiz, biz Amerika Qo'shma Shtatlariga borganimizda ko'p uchrashganmiz, ular bilan yo'l xaritalarimiz bor. Ular ham nodavlat tashkilot hisoblanadi. Mana shular bilan biz yaqin hamkorligimiz yaxshi yo'lga qo'yilgan. Biz har bir ulardan olgan tavsiyalarni albatta o'zimizda amaliyotga tatbiq qilishga, o'zimizni albatta milliy xususiyatlarimizni, o'zimizni qonunchiligimizni, o'zimizni manfaatlarimizni ustun qo'ygan holda albatta ularni amaliyotga tatbiq qilamiz. Chunki ularni tavsiyasi xalqaro ilg'or zo'r tajribalar bo'ladi bir xil ko'p holatlarda. Ularni albatta O'zbekistonda qo'llash maqsadga muvofiq. Va bu tavsiyalardan biri endi bilasiz, yangi tashkilotlarni ro'yxatdan o'tkazish, xalqaro nohukumat tashkilotlarini va mahalliy nohukumat tashkilotlarini
tashkilotlarni va hatto yangi siyosiy partiyalarni ham. Bu borada pozitsiyangiz qanday? Bu borada O'zbekistonda to'liq erkinlik berilgan. Mana o'sha Cotton Campaign tashkiloti tomonidan qayd etilgan ayrim nodavlat notijorat tashkilotlari murojaat qilinganda ular ro'yxatdan o'tkazildi. Ya'ni ular agar o'sha Adliya vazirligi tomonidan belgilangan ayrim proseduralari bor, o'zi hamma davlatlar qatori o'sha proseduralardan o'tadigan bo'lsa, o'sha tegishli hujjatlarni to'playdigan bo'lsa, ular bemalol ro'yxatdan o'tishi mumkin. Bitta hech qanday to'siq bo'lishi mumkin emas. Yarim soat degandim, lekin aytganimdek, yarim soatlik suhbat qilish mumkin emas siz bilan. O'zbekistonda agar suhbat qilaman desangiz, juda ham ko'p soatlab suhbat qilish mumkin. To'g'ri. Chunki qilingan ishlar juda ham ko'p, aytib berishi o'zi murakkab hozir. Shuning uchun ko'proq kelib turing O'zbekistonga va ko'proq tanishib turing. Bilishni xohlagan jihatlarimiz juda ham ko'p. Rahmat. Katta rahmat. Rahmat, sog' bo'ling. Sog' bo'ling.